Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'i nazar biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kanalning streamlari ayni paytda Facebook Live. Bugungi suhbatdoshimiz va'daga muvofiq O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist, elimiz ardog'idagi aktyor, O'zbek Milliy akademik drama teatri aktyori Behzod Muhammadkarimov. Assalomu alaykum Behzod aka. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Rahmat. Kayfiyatlaringiz qanaqa? Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Ayni paytda dunyoda kuz fasli kezmoqda. Kuz sizga qanday xotiratlarni eslatadi? Endi kuz o'zi juda bir menga yoqadigan fasllardan, fasllarning yomoni yo'q men uchun. Endi bitta shu qishimiz yetmasak, qishimiz hali barqaror emas, u bir isib ketib qoladi, bir qor yog'adi. Qorla yog'ib tursa, qishni ham yaxshi ko'raman. Endi kuz ayniqsa bizda jabr haligi odamni bolalikdan eslaydigan bo'lsak, maktabga chiqqanmiz. Maktabga chiqamiz. Keyin institutlarga, misol uchun talabalar boradi. O'qish boshlanish bilan boshlanadi kuz. Qolaversa bir o'sha yilni nazar hisobini qilib, sinamdir o'ylashga bir ilhom beradigan bir qanaqadir bir sokin fasllardan hisoblayman. Juda yaxshi ko'raman kuz faslini. Issiq ham emas, sovuq ham emas. Qayg'iga solmaydimi kuz? Yo'q, menga kimlargadir endi qayg'uga solishi mumkin. Menga kuz ham bir faslda o'zgarishi, bir qanaqadir boshqacha bir davr boshlanishi dey tuyuladi menga. Shuning uchun men hech qaysi fasldan, balki hech qaysi fasl meni haligi qayg'uga solmaydi. Tushunarli, ilon solmasin qayg'uga. Ulug'bek Yusuf yozmoqda. Assalomu alaykum Behzod aka, sizning aktyorlik karyerangizda ancha payt uzilish bo'ldi. Buning sababi nimada? Buni sababi hozir biz ikkalamiz ham efirdamiz ham, ekrandamiz ham, ikkala tomoni ham ishlayapti kamera. Uzilish sababi endi bir safarga ketib qoldim, ozgina bir 8-9 yil shu Amerika safarida bo'ldim, o'sha paytda uzilish bo'ldi. Endi bir dunyoni aylanib keldik. Endi o'z aktyorlarda shunaqa payt bo'ladiki, yosh yigitlarni o'ynashga yoshi kattalik qiladi, bir otalarni o'ynashga hali yoshlik qiladi, bir arosa haligi davr desak davr bo'ladi. Misol uchun ayniqsa kinoda erkak aktyorlarda ham, ayol aktrisalarda ham shu davr bo'ladi. Uyoligan emas, buyoligan emas. O'sha paytda sal ish ham kamayadi. Endi o'sha paytdan foydalanib ozgina dunyo ko'rib keldim. Mana keldim. Endi hozir mana 5-6 yildan beri yana ishga kirishib ketdik. Tushunarli. Behzod aka, siz uchun mashhur bo'lish va sevimli bo'lish o'rtasidagi farq qanday tafovut qiladi? Qachon aktyor sevimli bo'lishi mumkin? Endi misol uchun o'sha mashhurlik bilan sevimli san'atkor bo'lish farqi bor, yaxshigina. U mashhur bo'lish misol uchun Ahmad boy deganlari ham mashhur bo'lib ketdi. Bir oy, ikki oy ichida, to'g'rimi? Shunga o'xshab, har kuni televizorga chiqib tursangiz, har kuni reklamangizni qilib tursangiz, u ham mashhurlikka olib keladi. Kunda kunora ko'rinib tursangiz, haligi har xil tusovkalar deydi-yu, o'shalarga qatnashib turilsa, mashhur bo'laveradi, kunda chiqib tursa. Lekin sevimli san'atkor bo'lish uchun qo'shiqchi bo'ladigan bo'lsa, u zo'r-zo'r qo'shiqlarni aytish kerak, u zo'r mahorat bilan o'sha san'at darajasida ijro etib bilish kerak. Endi aktyor bo'lsa, o'sha aktyor ham deylik, o'ziga to'g'ri keladigan rollarni o'sha mahorat bilan me'yoriga oborib, yuksak darajada ijro etish kerak. O'shanda misol uchun qilgan ishi hadib chiqurganidan tanish
bo'lib qolganligi emasdi, aynan qilgan ishi kimgadir juda qattiq ta'sir qilib, yuragidan bir joy olib, o'sha masalan chim film bo'ladimi, filmni 1-2 hafta ta'sirida yurib, xayoldan chiqara olmay yursa yoki spektakl ko'rib ketadimi, o'sha spektakl ta'sirida yursa, o'sha aktyorni qilgan ishidan bir ta'sirlansa, o'sha chiqqanda, o'sha aktyor chiqqanda har bir qilgan ishidan zavq ola bilsa, o'sha aktyorni aytmoqchi bo'lgan narsasi bunga yetib borib yuragidan bir joy olib tursa, u bir sevimli aktyor yoki xonanda bo'ladi. Endi o'sha sevimli aktyor yoki xonanda o'sha odamni bir umr esida qoladi. To'g'ri. Endi shu prosta mashhur bo'lsa, u ertaga chiqmay qo'ygandan keyin, ko'rinmay qo'ygandan keyin esdan chiqib ketadi. Shuni aytmoqchiman, siz haqingizda biz bir fakt nishonchi bilan aytishimiz mumkin, o'sha sevimli bo'lgan ijodkorlar safidasiz. Bugun o'zbek xalqi do barmoq bilan sanasa, o'sha barmoq bilan sanarli aktyorlarni safidasiz. Mana 9 yil, chamanda 9 yil musofirchilikda bo'ldingiz, lekin mana shu uzoq yillik tanaffus ham sizni esdan chiqarib qo'yishlarga sabab bo'la olmadi. Shu bilan aytmoqchimanki, demak, bugungi kunda e'tibor beradigan bo'lsak, mashhur bo'layotganlar talay, lekin 9 kun ko'rinmay qolsa, esdan chiqib ketyapti. Shuning uchun bugungi kunda yoshlarga aytmoqchi bo'lardikki, o'sha mashhurlikka emas, sevimli bo'lishga, xalq qalbidan joy olishga harakat qilinglar degan bo'lardik. Sovuq Peterburgdan issiq salomlar Bersot aka demoqda. Avazbek Asqarov, sizga omad tilaymiz, ijodiy muvaffaqiyatlar demoqda. Rahmat. Xayrli oqshomlar demoqda Xayrulla Safarov. Shohira Hamro yozdi. O'zbekistonning mashhur demak jurnalistlardan biri. Bekzot akaga salomlarimni yetkazing, haligi tilaklarimni ham dedi. Juda chiroyli tilaklar bildirdi Shohira Hamro. Hattoki o'zbek kinosidagi birinchi raqamli aktyor deb ta'rif berdi sizga va bu aktyorimiz uchun qo'shtiroq ichida aytadigan bo'lsak, bo'ladigan rollar va bo'ladigan filmlar yo'q, bular ijro etadigan darajada degan fikrlarni ham bildirib o'tdi. Boshqa shaxsiy ishlar ham qilasizmi hayotingizda demoqda Xayrulla Safarov. Endi o'zi misol uchun haligi biznes masalasi ham yo'q, hobbi masalasi ham. Menimcha biznes masalasini so'rashdi chog'i. Endi jam unaqa biznes bilan shug'ullanishga o'z vaqtim yo'q. Xudoga shukur desam ham bo'ladi, chunki mana endi asosan teatrda ishlasam, bundan tashqari o'sha mana filmlar, seriallar bo'lib turadi, syomkada bo'lamiz. Bundan tashqari dublyajda bo'lamiz ertadan kechgacha. Bu haligi alohida bir biznes ma'nosida bir faol ishlash kerak bo'lgan bir qanaqadir biznesim yo'q. Biznesga kirishmasangiz, butun vaqtingizni shunga bag'ishlamasangiz, u ish yurishmaydi. Bu endi ozgina tomib turadigan joyi yo'q emas. Endi har holdan berigida bekor yurib kelmadik. Tushunarli. Zamir Aripova salom yo'llamoqda. Sharofatxon, Hasan Hajjayev. Assalomu alaykum ustoz. Ijodingizga rivojlar va sizga sog'liq tilayman. Kuni kecha sizni, demak, siz bosh rol talqinayotgan Armon filmining premyerasida ko'rdik. Afsus, tashrif buyura olmadingiz. O'rningiz bilindi demoqda. Sharofatxon, rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizga ham shu ijodingizda yuksak parvozlar tilab qolamiz. Fayzingizni bersin. Harakat qilib yuribsiz, Sharofatxon, bilaman. Xudo xolasa hammasi meva beradi sekin-sekin. Endi o'sha kuni boya aytdim-ku, shu hattoki o'zimizni premyera bo'ldi, o'sha bosh qahramonlardan birini o'ynayman, lekin borishga vaqtim bo'lmadi. Buni qarangki, meni ham taklif etgandingiz, men ham bormadim, o'zingiz ham bormadingiz. Endi bizda shu Buxoro teatri mehmonga kelib qoldi, shu Buxoro teatrini biz kutib olib, nima qilishimiz kerak edi, sahnalarga chiqib, o'zimizni qiladigan ishlarimiz bor edi, teatrda ish bo'lib qoldi. Endi asosiy ishlaydigan joyim teatr bo'lgani uchun o'sha teatrda bo'lishga to'g'ri keldi.
tushunarli. Assalomu alaykum demoqda azizimiz sunnat. Behzod aka, shaytanatdagi rolingiz juda ham maromida ijro etilgan. Yana shunaqa film ustida ishlamoqdamisiz yoki shunga o'xshash film bo'ladimi? Endi hozir shu doim bo'lganday yaxshi ssenariylarni kutib yuribmiz. Endi biz aktyormiz asosan. Men endi misol uchun agar g'oda o'zim o'ylab qolaman shu o'sha paytda ssenaristlikka ham o'qib qo'ysam bo'lar ekan. Endi g'oda aytishadi, o'zingiz yozsangiz bo'lmaydimi? Lekin chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin degan gap bor-ku. Lekin o'sha qassoblar ham yo'qda hozir o'zbek kinosida. O'sha ssenariyning haqiqiy qassoblari yo'q. Yaxshi bir qassob yetilib chiqsa-yu, o'sha bir bitta chumchuqni so'yib yubirsa deganda, xullas endi kutuvamiz, kutib yurib, aktyor doim kutadi hali. Yaxshi ssenariy yoki yaxshi pyesa mana teatrda sahnada ijro etish uchun yoki kinoda ijro etish uchun yaxshi ssenariy kutadi. Endi uni ustiga bizani ishimiz rejissyorlarga ham bog'liq. Endi rejissyorlar ham taklif qilsagina boramiz. Yoki o'zimiz yozib, o'zimiz film olishimiz kerak-da shu. Aha. Sochlaringiz ko'rinishi yaxshi, hala qora rangda, oqoralamagan. Endi bitta ikkitasini navbatga olmaganda, u qadar to'kilmagan ham o'ylaymizki, to'liq to'kilib ketishini kutmaysizlar aziz, nima kinojiyotkorlar, yaxshi ssenariylarni yozib, shunday nima deydim, san'atkorlarning, umuman ijodkorlarning, aktyorlarning ishlashga bo'lgan ishtiyoqi baland paytda yaxshi filmlarga taklif qilasizlar degan umiddamiz. Sevich Kazimov yozmoqda. Assalomu alaykum. Vau, mening eng yaxshi ko'rgan aktyorim. Juda ham hurmat qilaman, negaki o'zlarini hech qachon katta tutmaydilar. Ijodingizga ijod qo'shilsa Behzod aka degan. Rahmat. Assalomu alaykum, qadrdon vatandoshimiz, qadrdon o'zbek aktyori demoqda Inobat Bo'riyeva. Amerika Qo'shma Shtatlaridan kelganlik salom yo'llaymiz o'zbek vatandoshlarimiz nomidan demoqda. Rahmat, salom. Ulug'bek Yusuf, Behzod aka, savolim aynan sizga yo'naltirilmagan-u, lekin bahonada so'rab olmoqchiman. Kelinlar qo'zg'aloni spektaklini teatrga qaytarish rejasi bormi? Haqiqatan ham yaxshi fikr, yaxshi taklif Ulug'bek. Yaxshi savol. Kelinlar qo'zg'alonini endi aniqini men ham bilmayman, kimnidir balkim xayolida bo'lsa. Endi oldingi kelinlar qo'zg'aloni spektakli mana televideniya ekranlarida ikki xil varianti bor, mana milliy teatr qo'ygan variant bor, dramatik teatr qo'ygan variant bor. Televideniyada hali bor-da, uni endi hozir televideniyada ketib turgan spektaklni hozir o'sha spektaklda o'ynagan ko'pchilik aktyorlar hali bor. Shuning uchun endi balkim sal keyinroq qo'yilar. Tushunarli. Salom-salom Elchin demoqda Abdulaziz Fozilov. Behzod aka, ijodingizga omad demoqda Abdujabbor Xurmoyev. Sharofatxon yozdi. Rahmat ustoz sizga. Shogirdingiz Shohruh ham salomlar va cheksiz hurmatini yo'llamoqda demoqda. Salomat bo'lsin. Behzod aka, sizlarning avlod, eski avlod aktyorlarni o'rnini bosa oladi. Sizningcha, sizlarning o'rningizni bosa oladigan aktyorlar avlodi yetishib kelyaptimi? Yaxshi savol Ulug'bek Yusuf. Negadir hozirgi yoshlar aktyorlikka faqat kinoda rol o'ynash uchun kirayotganday. Siz nima deysiz bunga? Yo'q, endi kinoda rol o'ynashni baribir har qanaqa aktyor ham xohlaydi. Kino, chunki aktyor o'sha kinoda ham, teatrda ham, dublyajda ham, radioda ham, televideniyadagi asarlarda ham ishtirok etish kerak, chunki o'sha hammasida aktyorlik ishini qiladi. Aktyorligini qiladi. Sahnada ham o'sha aktyor ishlaydi, kinoda ham aktyor ishlaydi. Dublyajda ham aktyor ishlaydi asosan. Radiolarda ham narsalar o'qishga aktyorlar boradi. Endi bu aktyorlik sohasini jabhalar. Iloji boricha hammasini qamrash kerak deb o'ylayman men, chunki o'zimni haligi prinsipim shunaqa bo'lgan. Men o'sha
xalq artistimiz ustoz Yoqubbek Ahmedov ni yo'li menga yoqardi. Ya'ni ham teatrda o'sha Yoqub Ahmedov ham Hamza Umarovlarni yo'li, ham teatrda, ham kinoda, ham televideniyada, ham radioda, ham dublyajda shu parallel ravishda ishni yaxshi olib borgan aktyorlardan. Endi bir xil aktyorlar ko'pincha faqat teatrda bo'lib qoladi yoki kimdir faqat kinoda bo'lib qoladi. Mani yo'lim shu mashinalarni, mashhur ustozlarni yo'lini tutishga harakat qilganman. Hozir ham harakat qilaman. Ham teatrda, ham sahnada, ham kinoda, ham dublyajda ishlashga harakat qilaman. Endi hozirgi mana teatrda yoshlarimiz bir taray. Men o'ylaymanki, orasida yaxshi-yaxshi yoshlarimiz bor. O'sha bular hozirda avlod bo'lib yangi avlod desa kirib keldi, yangi avlod bo'lib mana kirib keldi. Anchagina bir bemalol bitta avlod tashkil qiladigan darajada miqdor razvoy degan narsa bor. Haligi shu teatrda shtatda bo'lmagan taqdirda kelib bir marta spektakllarda faol qatnashgandan keyin to'liq ishga olinadi agar o'zini yaxshi ko'rsatsa. Va ular orasida demak portlab chiqa olishiga ko'zingiz yetgani bormi? Bor, bor. Xo'sh, bir talay aktyorlarimiz bor. Endi hozir men ularning ism sharifini bilmayman. Ism shariflarini aytsam, kimdir ismidan chiqib qolsa xafa bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun aytilmaydi. Qizlarimiz ham bor, yaxshi-yaxshi ham kinoda, ham sahnada juda yaxshi ish olib boryotgan, zo'r-zo'r rollar yaratayotgan. Endi misol uchun o'sha spektaklga tushib turadigan odam bo'lsa, o'sha yoshlarimizni tanishadi, bilishadi. Lekin siz hali yaxshi tanishib ulgurmadingiz chog'i. Bo'lmasa, masalan deganda albatta aytardingiz. Yo, masalan deganda mana hozir men aytaman-ku, bittasini aytib turib, ikkinchisi esingizdan chiqib qolsa, hozir qayerga bo'ladi? Esingizdan chiqqanda tushunishadi. Esingizda borini aytingchi, Behzod aka. Xo'p, mana deylik, mana ham kinoda, ham teatrda faol ishlayotganlardan Dilnoza Kubayeva, Nigina Anarboyeva, Gulnora Jumanazarova, keyin yana bir talay qizlarimiz. Shunday, mayli o'sha bir talay. Mana o'sha misol uchun mana qizlarimizdan mana mana shu. Shunday. Juda faol ham kinoda ham teatrda ishlab turganlardan. Teatrda o'sha sahnani to'ldirib chiqib, shukurib nima deydi? Yuksak mahorat bilan ijro etib kelishyapti. Yigitlarimiz ham talaygina. Va ularning soni ko'payib boradi. Sobir Mo'minov, Baxtiyor, Piyoda Ixtiyor, xullas, Siyor Piyoda, Ixtiyor Piyoda. Tushunali. Shu kungacha, shu kungacha ijodingizdan yuragingizga yaqin, o'zingizni jonu dilingizga singib, qalbingizning bir bo'lagiga, bir bo'lagini qo'shib ijro qilgan rolingiz bo'lganmidi, Sharof Afxon? Endi o'zi har bir rolimiz biz uchun qadrli. Har biriga butun vujudimiz bilan kirishmasak, u rol chiqmaydi. Ertaga uni tomoshabin ham his qilib turadi. Qo'l ichida qilinayotganini, misol uchun. Endi men endi shu rollarni orasida bitta rolim shu Oq bino oqshomlari degan film bo'lardi. Qisqa metrajli. Nimagadir uni ekranlarda kamroq ko'rsatishadi. Deyarli ko'rsatishmaydi. O'sha meni birinchi rolim edi. Mana shu birinchi rolim men uchun eng qadrli rollardan biri bo'ldi. O'sha Oq bino oqshomlaridagi qisqa metrajlikda birinchi rolim bo'lsa, qirg'iz filmda Knockdown degan filmda o'sha Dair obrazi u to'liq metrajli filmda birinchi rolim. Endi birinchi ishingiz, birinchi kinoda bosh qahramon u juda bir men uchun bayram bo'lgan filmlardan edi. Tushunarli. Salom Behzod aka, sizning eng yoqtirgan chet el aktyoringiz kim demoqda? Sultonxon Azamov. Meni juda yoqtirgan aktyorlarim ko'p. Eng sevimlisi? Yo'q, sevimlilar ham ko'p. Deyim, misol uchun Robert De Niro, Al Pacino, yoshlaridan ham misol uchun Brad Pitt bo'ladimi? Anaqa
Xullas juda ko'p. Xullas ko'p. Sizda ko'p vatalay ekan. Ha, men misol uchun mana shu yaxshi ko'rgan aktyoringiz deganda men shu qaysi rangni yaxshi ko'rasiz deganda deb tushunamanda. Demak, hamma ranglar yoqadi. Hamma ranglar yoqadi. Hammasini o'zi yo'liga. Lekin bugun qora rangdasiz. Kiyimda qora rangni yoqtiraman. Misol uchun ko'chada yashil rangni yoqtiraman. Shu qanday ham yashil bo'lib tursa deyman. Kayfiyatingizga qarab kiyinasizmi? Kayfiyatimdan burun bugun borishim kerak bo'lgan joyga qarab kiyinaman. Demak, bugun qora kiyimni lozim topdingiz ushbu intervyu uchun. Endi nima deydi? Bugun shu to'g'ri kelib qoldi. Aha, tushunarli. Assalomu alaykum Koreyadan muxtarlar Mirzo. Behzod aka, bizning kinochilar nega avvalgi Temurbek kabi o'ynaganingizdaqa tariximizga munosib ta'sirli filmlar yo'q. Koreyslarda bo'lmagan tarixni oshirib toshirib ko'plab tarixiy kinolar olishadi. Vaholanki, bizning millatimiz tarixi juda shonli va a'lo darajada. Shuning uchun ham mana shunday kuchli ssenariylar yozib kino qilishga arziydi. Nega shunday filmlarimiz yo'q? Sabab nimada deb o'ylaysiz? Bu hozir haligi ruslar balnoy vopros deydi-yu. O'zbek tilida qanaqa qilsam, eng nozu masalalarimizdan bizani ichimizda ham o'tayotgan o'sha qiynaladigan, bizni qiynaydigan masalalardan-da. Endi u tarixiy film bo'lgandan keyin u katta mablag' talab qiladi birinchidan. Baribir shunga kelib taqaladi. Bo'lmasa xohlagan romanni olib o'zimizni deylik Abdulla Qodiriy bo'ladimi, boshqa yozuvchilarimizmi romanini olib turib bemalol tarixiy film ishlashimiz mumkin. Misol uchun Bobur haqida bo'ladimi yoki Alisher Navoiy haqida bo'ladimi, Jaloliddin Manguberdi haqida bo'ladimi? Mavzu ko'p. Tarixiy shaxslarimiz ham ko'p. Tarixiy bo'lgan boy voqealarga boy davrlarimiz misol uchun. Endi o'sha mablag' dedim-ku, endi bu masala mana hozir bitta filmni bir odamni o'zi sponsorlik qilib o'zbekdan ozgina pul topib olib tashlayotgan bo'lsa zamonaviy film. Tarixiy film endi baribir katta mablag' talab qiladi. Mana hozir o'sha kostyum deymizmi, dekoratsiya deymizmi, personajlar ham ko'p bo'ladi. Deylik, bu olomon bo'lsa olomonni kiyintirishingiz kerak. Misol uchun, to'g'rimi? Jang sahnalari bo'lsa, unga qancha endi u sarf xarajatli masala, uni bitta odammi o'zi yoki pul kamroq sponsor ham qilolmaydi demoqchimanda, u sal jiddiyroq masala. Endi lekin shu kutib yotibmiz o'zimiz ham. Yotibmiz, lekin harakatni boshlayotgan odam, harakatlanmoqchi bo'layotgan ijodkor topilmayapti. Vaholanki, James Cameron ning o'sha Titanik yaratilishi haqidagi fikrlar bilan tanishib chiqqanman. O'sha Titanik voqeasini yaratish uchun hatto ancha qarz olishga to'g'ri kelgan ushbu rejissyorning va juda ko'plab kompaniyalar umid ham bildirmagan bu film kelajakda tarixda, demak, kino tarixidagi eng qimmat kartina bo'lishini xayolga ham keltirmagan. Vaholanki, lekin tavakkalchilik qilibmi, baribir harakat qildi shu inson. Demoqchimanki, harakatda barakat, boshlamoqchi bo'layotgan insonni ko'rmayapmiz. Yo'q, shu bir necha marta men eshitdim Jaloliddin Manguberdi haqida. Mayli, qo'lidan kelgancha Ozodbek Nazarbekov harakat qildi bir klip olishga. Yo'q, umuman aytmoqchiman, klip olishga harakat qildi. Kino ham olinmoqchi bo'ldi, harakat qanaqadir boshlandi, keyin to'xtab qoldi. Nimadir bo'ladi. Endi men aytmayman-ku, men aktyorman-da, men kibutda siz taklif bu masalada sakal. Yo, bu masalada u tashkiliy ishlarini olib boradigan mutasaddi odamlar bor-da, buni deylikki chet elda prodyuser. Xo'sh, prodyuser bitta mavzuni oladi, unga pul topadi, sponsor topadi. Keyin rejissyorni ham prodyuser tanlaydi. Mashhur rejissyor deb misol uchun o'zi xohlagan rejissyorga beradi. Mana shunaqa bo'ladi ko'proq. Lekin bugun agar o'zbek kinosiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, o'z ishini jonkuyari bo'lgan prodyuserlar ham yo'qda.
Ha, endi bu masalan Hollywoodga qarasak, prodyuser, rejissor nomi bilan birga yuradi qardi. Masalan Jon Landau desa, ko'z oldimizga Titanic filmi keladi, Avatar filmlari keladi, masalan James Cameron bilan bir xil yuradi. Yoki bo'lmasa boshqa kuchli prodyuserlar bor-da, pulini qayerga sarflashni biladi va kinoni rivojlantirishga hissa qo'shishni biladi. Qaysi prodyuserni ayta olasiz? Masalan, o'z kasbini egasi, o'z ishini ustasi deb biladi. Bizda hali bu prodyuserlik sohasi juda ham yangi soha. Mana shu nima deydi? Xususiy filmlar boshlangan studiyalar film olishni boshlagandan beri bir ikkita odam prodyuserlik qilyapti. Men lekin hali bir to'laqonli bitta prodyuserni ko'rganim yo'q. Endi bu bizda bu rivojlanmagan narsada endi boshlangan narsa. Endi ilgari bizda misol uchun faqat o'zbek film bo'lardi, u davlat korxonasi, yetta o'sha direktor deylardi. Kartina direktori deylardi. Endi u kartina direktori o'sha davlat bergan pulni taqsimlab boshqa qilib ishni olib borardi. U endi u prodyuser degan narsaga to'g'ri kelmaydi. Yetta prodyuser boshdan oxirgacha o'sha filmni tashkil qiladi. Syomkalarini, boshqalarini o'sha rejissyor ham o'zi taklif qiladi, keyin rejissyor aktyorlarni taklif qiladi. Kerak bo'lsa bitta o'sha yulduzlarni o'zi mashhur o'yini deydi misol uchun. Keyin uni o'sha bozorga olib chiqib, keyin u filmni sotish ham o'zini qo'lida bo'ladi. O'shandan kelib chiqib o'zi ko'z yetgan ishni qiladi. Lekin ayrim xorij filmlarida yulduz aktyorlarning o'zlari ham prodyuser ham bo'lishmoqda. Ya'niki prodyuserlardan biri sifatida ham namoyon bo'lmoqda. Masalan, Daniel Craig o'sha Spectre filmida o'zi ham prodyuser sifatida ishtirok etdi. Mana endi bizda ham shu aktyorlarimiz Alisher Uzoqov yoki Jahongir o'zligi tashkil qilib o'zligi filmlar olib, demak, o'zligi shu prodyuserlik qilib qilishdi. O'sha balkim siz ham bir qancha ko'rasiz, yo'qmi? Ha, yo, endi va eski tizim odam bo'lib qoldim-da, hozir bu yerda maligi riskavat qila olmayman. Tavakkalchilik qila olmayman. Tavakkalchilik qila olmayman endi, chunki demak, pultiga pulingizdan ayrilishni istamayapman. Endi bu mana men shu hozirgi misol uchun prodyuserlik qilib olinayotgan filmlar men yo'g'imda boshlandi-ku. Men hali bu bozori juda ham yaxshi bilaman. Men ayniqsa qaytib kelgan paytimda haligi O'zbekistondagi haligi kino haligiga bo'lgan shovshuvli hamma film yangi chiqayotgan filmni kutib haligi kinoga tashnalik ancha pasaygan payt edi. O'sha paytga kelib qoldim-da. Endi men shu 11-chi yil kelgan bo'lsam, misol uchun o'sha 2004-chi yildan boshlab 2009-10-chi yilgacha bo'lgan haligi ajiotaj so'ngan edi-da. Endi filmlar ham ko'payib ketib, duch kelgan odam film olishni boshlagandan keyin tomoshabinni ham sal nima deydi, joniga tegib qoluvdi u haligi bir xil mavzudagi filmlar. Hafsalasi pir bo'ldi. Hafsalasi pir bo'lgan edi. Tushunarli. Musofirchilikda qaysi o'zbek filmlarini tomosha qildingiz o'sha? Yo, xususiy kino sektoriga tegishli bo'lgan. Endi o'sha bir nechta filmlarni tomosha qildim endi. Va qaysi rejissyorni ayta olasiz? Juda mukammal ishladi mana shu yillarda deb. O'sha 2002-yildan 2000-ga. Endi xususiy, men endi qaysi biri xususiy, qaysi biri davlat filmi bo'lganini ham uncha yaxshi bilmayman-da endi yetta ko'rgan filmlarimni. Masalan, qaysi filmni tomosha qildingiz? Mana o'shanda mana ayb Shahobiddinov filmlarini ko'rdim. Menga yoqdi. Mana o'sha olish kino olish uslublari. Keyin kelganimdan keyin o'sha birinchi film ham menga taklif qilingan o'sha ayb Shahobiddinov tomonidan bo'ldi. O'ylab o'tirmasdan o'sha agar
agar o'sha rejissyor bo'lsa deb men tanimasdim. Masalan, shu keyin men ketganimdan keyin arenaga chiqib kelgan. Keyin de o'sha Zulfiqor akani filmlari har doim yaxshi filmlar ishlaydi ko'pincha. Mana yaxshi film deymiz-ku, lekin tomoshabob emas Zulfiqor Musoqovning filmlari. Nega? Biz biladiganimiz uning pasport filmlari sifatida sanasak, bola osmondagi bolalar filmini aytishimiz mumkin. Tomoshabob, ommabob, juda ko'p sonli kino tomoshabinlar qalbini mahv etgan film desak ham bo'ladi, lekin so'ngiri yaratayotgan biron filmini kim omma tomosha qildi deb ayta olmaymiz. Yo'q, endi har doim ham har xil bo'lgan kassabob film bo'lgan, ko'ngil uchun bo'lgan. Doim shunaqa bo'lgan, hamma hozir ham hamma yerda shunaqa o'zi. Kassabob. Kassabob mavzu bo'lish kerak uning uchun. Misol uchun deylik, o'sha Vatan yoki Qo'rg'oshin degan filmlari juda jiddiy mavzular ko'tarilgan edi. Misol uchun o'tirib ko'rsangiz maza qilasiz. Lekin kinoteatrga tushadigan la hozir misol uchun qaysidir hali o'sha o'smir yoshdagilar-ku asosan. O'sha kollej o'quvchilari, institut talabalari, to'g'rimi? Ko'pincha shu yoshdagilar kinoteatrlarga boradi. Bizda shu qanaqadir yosh kattaroqlar sal uyaladimi, masalan. Endi ular bop emas-da bu filmlar misol uchun deylik. Shunga o'xshash ko'p jiddiy mavzudagi filmlar doim o'zi kasabob bo'lmagan. O'tirib ko'radigan bo'lgan endi misol uchun chet ellarda ham mana o'sha festivalli filmlar deyiladi, afterski filmlar deyiladi, to'g'rimi? Kanski festivallarda birinchi o'rinlarni oladi. Lekin omma uni ko'rmaydi. Omma bop emas. O'shalar kasabob emas. Endi doim o'sha unda o'ylab o'ylashga majbur qiladigan mavzuni ko'rish xohlaydigan tomoshabin bo'ladi. Shunchaki nima deydi? Razlikatsiya ko'ngilochar. Ko'ngilochar mavzudagi narsani ko'rish xohlaydigan tomoshabin bo'ladi. Mana teatrda ham xuddi shu. Komediyalarimizga o'sha kelishadi tomoshabin ko'ynini yozib, haha xoho qilib ketadi. Endi o'sha komediya deb o'ylab, o'shanga o'zini bir qanaqadir komediya ko'raman deb o'sha maqsadda kelgan odam kelsa-yu, men bu yerda Alisher Navoiy yoki Mirzo Ulug'bek daka jiddiy spektakl bo'lib qolsa, albatta u unga yoqmaydi. Tushunarli. Atabek Abdullayev yozmoqda: "Assalomu alaykum, Behzod aka. O'tgan kunlar Amerikadagi Otabek obrazingiz nega shuhrat qozona olmadi? Sababi nima?" Endi u misol uchun sraz televideniyaga chiqib ketdi-yu, lekin televideniyada qo'yishmaydi. Qo'yib tursa bo'ladi. Men misol uchun kelganimga mana 7-chi yil ketgan bo'lsa, qaytib kelganimga biron marta efirda ketmadi. Uni qo'ysa ko'radi deya odam. Ko'rmasa qattiq shuhrat qozonadi. U davlat filmi bo'lsa, misol uchun va o'z ijroingizni qanday baholaysiz? O'z ijroyimni men baholamayman, uni tomoshabin baholash kerak. Chunki qaysi aktyor o'zini ijrosiga men sindirib qo'ydim yoki men dabdala o'ynadim deydi. Kim misol uchun qanaqa baho berishingiz mumkin? Sizga boshqa odam baho berish kerak. Endi misol uchun qancha odam ko'rmagan o'sha film. Chunki bir marta mi, ikki marta o'sha boshida qo'yildimi, qo'yilmadimi esimda ham yo'q. Chunki davlatning filmi bo'lgandan keyin u o'sha paytda reklama ham qilinmasdi. Haligi reklama qilinmagandan keyin nima deyam, katta ekranda ham odam bilmagandan keyin tushmaydi. Televideniya efirda ham qo'yilmadi. Uni qo'yib tursa, odam ko'rsa, keyin gapirishi mumkin. Yaqinda bittasi til anaqada radioda bitib eshittirishdi. Jurnalistmi, yozuvchimi,
Man deydi o'sha o'tgan kunlar ikkinchi versiyasini nima qilib qidirib topa olmadim dedi. Nimalardan? Shu disk sotadigan magazinlardan, blockbusterlardan. De keyin so'radim, nega shu yo'q desam, endi talab bo'lmagandan keyin uzoq qo'ymaganmiz dedi. Sotuv shunaqa debdi. Bu keyin aytdiki, demak, o'sha yerda o'sha qahramonni yaxshi ochib berishmagan deya deyapti. Ko'rmagan narsasiga boshqacha deyapti. Asan oldin ko'r, keyin gapir. Misol uchun o'tgan kunlari bu versiyasi oldingi versiyadan tubdan farq qiladi. Endi o'sha asar, lekin u 1.5 soatlik asar. Bu 3 soatlik. Aytdim, misol uchun bu filmda etga sig'magan qancha-qancha narsalar ko'rsatilgan, qancha-qancha narsalar yana kuchaytirib ochib berilgan. O'sha Zaynab obrazi misol uchun to'laqonli ochilgan. Qanaq qilib bu shu darajagacha yetib kelgani, misol uchun jarayonlar ko'rsatib olingandi. Endi shuning uchun bilmayman nimaga televideniyamiz qo'ymaydi, bu qo'yib tursa odam ko'rib keyin gapirsa man xo'p deyman. Endi lekin misol uchun oldingi o'tgan kunlar filmini birinchi ko'rib keyin bu ikkinchi ko'rganlar bor, lekin bu filmni birinchi ko'rganlar ham bor, yoshroq pokoleniyada dedi. Misol uchun bu filmni birinchi ko'rgan odam menga shaxsan yetgan, menga anu filmdan ko'ra, eski filmidan ko'ra bunisi yoqadi degan. Chunki buni birinchi ko'rgan, birinchi taassurot degan narsa ham bor. Oldingi filmni ko'rib undan ta'sirlangan odam ikkinchisida unaqa ta'sirlanmasligi mumkin. Kimga lola, kimga? Yo'q, birinchi taassurot degan narsalar ham bor. Shuni Olmaotadan Husan Bolibek salom yo'llamoqdan. Bersat aka, har qanday spektakl davomida kutilmagan kulgili holatlar bo'lib turadi. Albatta tomoshabin buni sezmaydi, chunki aktyorlarimiz bunday holatdan o'z vaqtida chiqib keta olishadi. Shunda kulgili holatlardan ham sizda bo'lganmi? Aytib bersangiz nima to'lobek? Hozir to'satdan so'ralgan uchun hozir xayolimga kelmayapti, chunki endi hali ko'pincha aktyorlarni o'zi tushunadigan kulgili holatlar ham bo'lib qoladi-da. Uni o'sha tomoshabin sezmaydi, ya'ni tomoshabin sezadiganlari ham bo'lib qoladi. Misol uchun hali spektaklda bir qarali imdor, ayniqsa ertagi spektaklda nimali soqol taqilardi. Rezinka bilan da soqolni da taqib qo'yiladi. Endi bitta aktyorimiz tashqariga chiqqanda sigaret chekadigan aktyor bo'lgan, soqolimda peshanasiga qo'yib sigaret chekkanda joyi kelib qolganda soqol peshanada sahnaga chiqib ketgan misol uchun. U endi hatto ali tomoshabin ham ko'rib nima qilib, yoki bittasi miltiq otish kerak bo'lgan, miltiq ali bittasini otib o'ldirish kerak bo'lganda endi sahnaga chiqqan. Endi sahnada o'sha miltiqni olib otganda bu yoqda radistimiz miltiqni ovozini berish kerak. Radistimiz uxlab qolganmi, yo'q bir joyga chiqib ketgan bo'lganmi o'sha paytda, yoki apparatni ishlamay qolganmi, miltiqni ushlab turibdi, haligi ota olmaydi. Keyin aktyorimiz o'zi dadang deganda shunaqa narsalar ham bo'pti. Endi o'zi aktyorlarimiz o'zi tushunadigan tomoshabin ko'rmagan yoki aynan shartda so'rashgan edi. Rahmat, juda ham kulgili voqea bo'lgan ekan. Inobat Bo'riyeva yozmoqda, kelajakda rejalaringizga, joningizga omad tilaymiz, doimo el ardog'ida bo'ling. Elchin deb sizga yuraklar yubormoqda Nuraba Bahriddinova. Rahmat, rahmat. Ulug'bek Yusuf, teatrga endi kelgan paytingizda qaysidir bir ustoz aktyorning hech esingizdan chiqmaydigan qilib qandaydir nasihat berganini eslay olasizmi? Men o'zi ustozim Turg'un Azizov, xalq artisti. Endi ustoz bizga o'sha 4 yil institutda dars berganda aktyorlik mahoratidan. Men o'zi men ham o'sha siz haligi savolingizda jon bor. Men ham kinoda rol o'ynayman deb teatr va rassomlik institutiga kirgandim, aktyorlik fakultetiga.
teatrdan burun kino edim. Keyin shu o'qish jarayonida shu ustozimiz meni teatrga muhabbatim boshlab qo'yganlar. De shu o'qish paytida ham o'sha nasihatlarni qilardilar. Teatrga ishga keldik, teatrda ham o'zlari aktyorlar, ham spektakllar qo'yardilar. O'sha nasihat go'yim asosan shu o'zim ustozim edilar, Turg'un aka aziz. Lekin yana bitta joyi bo'lgan rahmatli Obid aka Yunusov. Men o'sha anaqani mehrobdan chayonda Anvarni o'ynardim teatrda, spektaklda. Keyin haligi endi Anvar Ranoni sevadi, san keyin xonga tegish, tegin, unaqa otangni oyog'iga yuz qo'ymagin, yuzga oyoq qo'ymagin degan gaplar bilan Ranoni ko'ndirmoqchi bo'ladi xonga tegishga. O'shanaqa joyi bor sahnasi. Hech o'sha joyi chiqmasdi menda, nimagaki haligi sevadigan odam qanaq qilib o'zini sevgilisiga o'sha xonga turmushga chiqqin deydi. Bu to'g'ri kelmaydi-yu logikaga, mantiqqa to'g'ri kelmaydi-yu deb ichimdan qiynalib o'sha turib o'ynamasdim. O'sha Obid akaga o'sha savolni berganimda, keyin o'sha Obid aka tushuntirgan edilar. Bu o'sha qizi otasi buni o'sha bolaligidan o'zini uyga olib kelib, tarbiyalab, yedirib, ichirib, o'qitib, katta qilgan. Bu o'sha qizi otasiga otasining yuziga oyoq qo'yish bo'lardi agar bu misol uchun birga endi bo'pti ketdik deb qochib ketursa. O'shaning uchun u o'sha shuncha yaxshilik qilgan odamni tuzini ichib tuzlug'iga tupurish bo'lmasin deb o'shandan kelib chiqib shu majbur bo'lib etadi deganlarida menga o'sha yechim bo'lgandi. Keyin o'sha spektaklda o'sha joyini o'sha fikrlardan kelib chiqib bemalol o'ynaydigan bo'lgan. Men odam aktyorni o'zi o'sha yozilgan narsa bilan o'zini ichidagi narsa to'g'ri kelmasa shuncha qiyin-da, o'shani chiqarish qiyin. Chin dildan chiqarish qiyin. Ijobiy obraz bo'ladigan bo'lsa, misol uchun. Chiroyli. Floridadan salom yo'llamoqda Husan Hamdamov. Rasul Sapayev Piterdan alangalik salom. Shaytanat filmining oxiri nega chiqmadi? Endi buni rejissyordan so'rash kerak. Bu filmni ham prodyuseri ham qaynotangizdan so'rash kerak. Ha? Qaynotangizdan. Filmdagi qaynotamdan so'rash kerak, Yodgor aka Sa'diyevdan. Tushunarli. Salom Jasurjon, tanimadim. Bular kimlar demoqda? Isroil davlati. Menimcha Isroil davlati teatr va kinodan ancha uzoq insan bo'lishlari kerak. Tanımayanlar ham var mı? Hayırdır. Aha. Bir adamı tanırdım. Umuman umrida kino ko'rmagan ekan, ayniqsa o'zbek filmlarini bittasini ham ko'rmagan ekan. Men aytdim, hattoki Shumbolani ham ko'rmaganmisiz desam, yo'q deganda, Shumbolani ham ko'rmagan ekan. U bir 40 yildan beri yiliga 8-9 martalab efirda ketadigan film. Adashib bo'lsa ham ko'rib qolish mumkin-ku, deyman-da. Endi haligi odam bu tushunchasi umuman boshqa ekan-da. Haligi latifani ham tushunmasdi. Kino bu narsa yolg'on-ku hammasi dedi-da. Endi ko'p-katta odam o'qigan, haligi uchuvchi,
Haligi boshqa odamlar ham bo'ladi. Umuman kino ko'rmaydi. Tushunarli. Munira Bahodirovna Jalilova, assalomu alaykum. Behzod Muhammad Karimov, eng mahoratli aktyor. Sog'-salomat bo'ling, ishlaringizga rivoj tilab qolaman. Rahmat. Ali Jondor yozmoqda. Shaytonat filmida o'ynagan rolingizga, rolingiz o'zingizga yoqadi Moskvadan demoqda. Mani o'zimga u rol yoqadi, chunki men aynan shu kitob o'qiganimdan keyin aynan o'sha Jamshid emas, Hosilboyvachchani emas, boshqasini emas, aynan Elchinni men o'zim tanlaganman, chunki o'sha yerda salbiy obrazlar bor edi, ijobiy obrazlar bor edi-da, men yoshimga o'sha to'g'ri keladigan. Lekin o'sha har bir odamni salbiy tomoni ham bo'ladi, ijobiy tomoni ham bo'ladi, to'g'rimi? Oxir oqibatda misol uchun bu yaxshimi yomonmi bu odam deganda qaysi bir toshni ko'proq bossa o'sha tomon misol uchun yaxshiligi ko'p bo'lsa yaxshi odam deyiladi. Har qanaqa odamni o'ziga yarasha kamchiligi bo'ladi, fazilatlari bo'ladi. O'shanaqa juda oppoq emas, ham juda ham salbiy emas, jonli, hayotiy bir o'ziga yarasha kamchiliklari bilan bo'lgan ham yaxshi tomonlari bo'lgan obraz edi, jonli obraz edi. O'shaning uchun men shu Elchinni tanlaganman. Shu Yodgor Sa'diyev menga boshida aytgan edilar. Shu kitobni o'qiganda Elchin obraziga e'tibor qilgandim. Lekin o'sha gapdan keyin bir yildan keyin olindi. Men o'shanda birinchi film birinchi mavsumida Jahongir Qosimov rejissyorlik qilganda Jahongir aka hali casting o'tkazamiz dedilar. Sizlar faqat casting bo'laveradi. Castingda qatnashganlar baribir rolni o'ynamasa ham bir katta rollardan birini o'ynaydi dedilar. Men jahlim chiqib ketdi-da, keyin Yodgor akaga borib arz qildim. Yodgor aka dedim, bu rejissyoriz casting qilmoqchi. Menga u casting kerak emas. O'sha Elchinni o'ynasam o'ynayman. Bo'lmasa umuman kerak emas deganman. Keyin Yodgor aka o'sha rejissyorni lagi ko'ndirib shuni ketdi, o'sha Elchin rolini o'ynaganman. Tushunarli. Bekzod aka yaqin 10 yilda tuzukroq o'zbek filmini tomosha qildim deb ayta olasizmi demoqda Safarov? Yaqin 1 yildami 5 yildami qancha endi hozir? Shu kelganimdan keyin o'sha menimcha eng menga yaxshigina ta'sir qilgani shu Qo'rg'oshin filmi. Tushunarli. Mirmuhsin Po'lat fikrini yozmoqda. Assalomu alaykum. O'tgan kunlarning keyingi versiyasi zo'r chiqqan, shaxsan ko'rganman. Rahmat. Yana qo'shimcha qilmoqda. O'sha internetda bor qaysidir saytlarda o'sha o'tgan kunlar versiyasi, ikkinchi versiyasi. Farzandlaringiz, oilangiz haqida so'ramoqda Mirmuhsin Po'latov. O'zingizga o'xshab aktyorlik sohasini tanlagani bormi ular orasida? Endi o'zimga o'xshab shu aktyorlik sohasini tanlashmadi. Endi mana katta o'g'lim, lekin shunga yaqin sohada televideniya rejissyorligida o'qidi. Keyin qizim arxitektura fakultetida, kichkina o'g'lim qurilish fakultetida o'qishadi. Mani kasbimni shu to'g'ridan-to'g'ri mani kasbimni tanlagani bo'lmadi. De, hozir endi hozir men endi kelib bu yerda ishlashni boshlab nima qilganimdan keyin hozir dublyajga olib boring, syomkaga olib boring deb qolishdi. Ishlashga sinab ko'raylik deb. Boshida tanlashmagan endi bu kasbni. Endi men ham zo'rlamaganman, chunki o'zimizning kasbimizni yaxshi yomon tomonlarini, qiyinchiliklarini ham bilamiz-ku. O'shaning uchun men ham zo'rlamaganman. O'shaning uchun hech qaysiligini juda nima qilmaganman. Endi mana hozir serialda rol o'ynayapman.
o'g'lim yoshligim o'ynaydigan bo'ldi. Endi o'zi qiziqdi. Endi balkim shu rolni o'ynasa, keyin kirishib ketar shu sohaga. Aha. Nima deb bo'lsa, o'rningizdan yaxshi aktyor chiqadimi? Endi to'g'risini aytsam, uni ekran ko'rsatdi. O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Yo'q, o'zim hozir bilmayman-da, uni sahnada yoki ekranda o'zim ko'rmaganman. Endi ko'rinishi joyida, endi ko'rinish bilan bir narsa bo'lmaydi. Ishlagandan keyin ishini ko'rib turib, bir narsa deyish mumkin. Tushunarli. Amerikani sog'inasizmi deb Saodat Qayumova so'ramoqda. To'g'risini aytsam, yo'q. Nimaga? Sababi mayda dam olib yurmaganman-da. Faqat ishlagan. Faqat ishlagan. Shu bo'yicha birinchi savollarim bor. Okean ortida musofirchilikda uzoq yillar bo'ldingiz. Nimalar haqida ko'p o'y surardingiz? Endi shu musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmaysan deb bekorga etishmasakan degan fikrga borganman. Chunki endi u yoqqa misol uchun o'sha musofirchilikka ketgan odam etdi. Hech qanaqa uni nima deydi? Tayanadigan joyi bo'lmaydi, faqat o'ziga tayanishi mumkin. Na tanish bilish bor, na davlat uni muhofaza qilmaydi, haligi haq huquqlarini misol uchun mana o'zingiz uyingizdagi. Deb haqiqiy misol uchun ilgari harbiy xizmatga borganimda men musofirchilikni ko'rib keldim deb o'ylaganimda, keyin hali gastrolasyon narsa haqida o'ylardik. Mana shu men o'zimni buyodiga qilib yurgan o'sha kasbimni ham o'zimizni O'zbekistonni o'sha vatanni o'zingizni shaharingizni qadrini to'ylarga chiqishlarni eshitib bilsam o'sha paytdagi o'sha narsalarni eshitib yurgan ekanman. Oshpazlik ham qildim. Pitsa ham tashidim, gastinitsalarda ham ishladim. Juda ko'p sanoqlandingiz. Yo'l-yo'lakka kelgan, to'g'ri kelgan ishni qilaverdim. Aslida qarasangiz, vataningizda mashhur bir aktyorsiz. Ko'cha bo'yida tanishadi, xalq hurmat qiladi. Ko'cha bo'yida yursangiz, qo'li bilan ko'rsatishadi, voy mana mashhur aktyorimiz. Endi yana bitta tomoni ham bor, o'shanda siz ketishimni sabablaridan biri. Hali boy aytdim-ku, endi yosh nuqtai nazardan navyolik, navyolik. Endi o'sha paytda ozgina kino, televideniyadagi dublyaj sohalarida ozgina nima deydi? Ishlagamayib, sal bir og'ir paytlar bo'yotgan payt edi. Mana masalan uchun yaqinda men kelgandan keyin o'zim bir O'zbekiston mustaqilligini 20 yilligida men o'zim o'qib berdim haligi hisobotda. O'sha har xil sohalarda hisobot nima ishlab qilingan, bir paytlar qanaqa bo'ldi, hozir qanaqa degan joyda o'sha kino sohasiga kelganda kinoni men o'qib berdim. Aynan o'sha men ketgan yilim bitta film olingan ekan. Bitta film. Endi u film hujjatli filmmi, badiiy filmmi, multfilmmi bilib bo'lmaydi, chunki hammasi film deyiladi. O'sha bitta dona film olingan ekan. O'sha hisobotda o'qiyotgan yilim 20 yilligida o'sha bir yilda 78 ta film olingan ekan. Endi tasavvur qiling, bu sohada ham ozgina o'sha o'zi qiyinchilik
bo'lib turgan payti ham deydi-da. O'shaning uchun ham ishkamidi. Kino olimni qo'yilgan edi umuman. Hali bunaqa raqamli texnikaga o'tilmagan payti plyonkada olinadigan film juda ham qimmatga tushadi. Xullas boshqa zarurroq narsalarga o'sha paytda davlatni mablag'i ketib turgan payti bo'lgan. Xullas bilmadim endi. Shunaqa payti edi. Hozir misol uchun qo'limiz qo'limizga tegmaydi. Bu yerda kino, bu yerda teatr, bu yerda dublyajdamiz. Endi o'sha paytda ozgina shu sohada qiyinchilik bo'lgan payt edi, bir sal pikka chiqqan payt edi. Tushunarli. Yo'q, men aytmoqchi bo'lganim, vataningizda taniqli insonsiz-da, okean ortiga bordingiz, notanishlar, atrofingizda begona xalq. Lekin o'sha paytda bir ikkita joyda shunaqa bir soat anaqa bo'ldiki, magazinga kirsam, dastur oldimga keldi o'sha amerikalik. Sen kino yulduzmisan dedi. Amerikalik so'ramoqda sizni. Keyin yana bitta joyda yursam, sen aktyormisan deb kelib so'rashyapti-da. Keyin o'sha yerda aytdim, ha dedim. Kasbimni o'zi to'g'ri tanlagan ekanman. O'sha yerda ko'chada yurman, ulib kino ko'rmagan endi. Kimlagadir o'xshatyapti-da endi. Endi Xitoy aktyorlariga o'xshatyaptimi yoki bilmayman, kimga kimlagadir o'xshatyapti deb mana kelib, lekin kelib to'xtatib so'rayapti-da, sen aktyormisan, kino yulduzmisan deyapti. Balki ichki sezgidir. Ha, men aytaman, o'zimni mamlakatimda kino yulduzman deb qo'yaman. Tutib qo'yardim o'sha paytda. O'shanda aytuvdim o'zimga. Aktyorlik sohasini bekor tanlamagan ekanman. Demak. Musofirchilikda turli ishlar qilib yurganingizda og'ir botmadimi? Bir mashhur insonning oddiy kasb egalariga aylanib yurishi. Endi bu tabiiy narsa-ku. Tabiiy narsa. Albatta, siz momentda ketam qanch bo'lib yurgan bo'lsangiz, borgan joyingizda turdi o'tirgan bo'lsangiz, haligi sahnalarda smokinglarni kiyib chiqib yursangizda, keyin aytdim, misol uchun qora ishchi qilsangiz albatta ta'sir qiladi, ko'p o'ylanadi. Demak, ko'proq pul ishlash uchun majbur edingiz. Ko'proq pul ishlash. Nimaga ketdingiz aslida? Amerika Qo'shma Shtatlariga. Ko'proq pul ishlash uchun emas. Nima uchun? Tanilish uchun. Yo'q, men bu yerda ish taqchil bo'lgan. Sohada o'sha sohada ish taqchil bo'lgani uchun. Sohada ish taqchil bo'lgandan keyin bizda ish kamayadi. Arazlab ketdingiz. Arazlab emas bu. Endi nima deydi? O'sha paytda bizda ham og'ir paytlar bo'lib qoldi. Inflyatsiya juda kuchaygan payt. Misol uchun o'sha davlat kinosi bo'ladimi, dublyaj bo'ladimi? Misol uchun inflyatsiya kuchayib ketyapti, davlatdan olinadigan misol uchun oylik gonorar birdaniga o'zgaravermaydi-yu. O'shani ketida moddiy qiynalish ham bo'lib qolgan edi o'zi. To'g'risini aytganda. Endi nima deydi, xizmat ko'rsatgan artistman, bolalarim katta bo'lyapti. Ertaga misol uchun otam faqat o'zini haligi ijodiy karyerasini o'ylaganda biz uchun bir moddiy hech narsa qoldirmagan degan fikr ham bolalarda uyg'onmasin degan fikrlar ham o'tgandi o'sha ham. Keyin imkoniyatim bor edi, borib ham tomosha qilib, ham moddiy tomonlarini ham ozgina to'g'irlab kelaylik deb. Endi biz faqat o'zimizni kasbimizni qilganmiz, unaqa nima deydi, pul tomonini o'ylamaganmiz-da o'sha paytda. Endi deylik, misol uchun biznes sohasida bo'ladigan bo'lsak, kommersiya sohasida bo'ladigan bo'lsak, uni bitta misol uchun qiladigan ishingiz o'zi faqat pul topish bilan bog'liq. Bizlar sohada biz san'at deb kelganmiz. Pul ikkinchi o'rinda. Mayli tekinga bo'lsa ham ishlayman shu teatrda. Deydigan bir ruhiy holatlarda shu kapitallar shu ishni kelganmiz. Demak, umuman xulosa qilib aytganda nomi ulug' suprasi quruq bo'lgingiz kelmadi. Endi yo tomoni ham bor. Endi moddiy tomoni ham. Endi
ochiq aytish kerak. Tushunarli. Yana mana shu musofirchilik, umuman Amerika Qo'shma Shtatlariga hayotingiz bilan bog'liq savollarim bor. Amerika qaysi orzularingizni ro'yobga oshishiga sababchi bo'ldi? Jayendo. Orzuyim. Mana hozir men aytaman-ku, hozir men misol uchun Amerikani sog'inmasizmi deganda sog'inayotganim yo'q. Chunki hozir bitdi. Bizan sohada mana misol uchun hozir umuman yaxshi. Ish ko'p, har tomonlama mana misol uchun men o'sha Amerika haqida o'ylashga vaqtim yo'q. Ertayu kech ishdaman. Yo teatrda, yo syomkada, yo dublyajdaman. O'ylashga ham vaqtim yo'q, ishim ham ko'p. O'shanga yarasha moddiy jihati ham o'shanga yarasha endi ertadan kechgacha har kuni ishlab turganingizdan keyin. Hozir misol uchun ish ham ko'p, moddiy tomoni ham hozir yaxshi. Mana shuning uchun hozir bu yoqqa tortmaydi. Nimaga endi pul ishlab kelyapti? Pul ishlab kelgan joyingizga nisbatan negativ fikrlasiz. Yo'q. Endi mana sizga. Hozir yana o'shanaqa ahvol bo'lib qolsa, unda tortardim. Tushunasizmi? Bu juda ham yaxshi javob. Chunki o'sha paytda o'sha davr sal shunaqa qiyinchiliroq payt edi. Tushunarli. Agar aytaman, hozir yana o'shanaqa agar bu o'sha ahvol bo'lganda yana tortgan bo'lardi. Istasizmi yo'qmi, vatandoshlarimiz bilan uchrashib turgansiz musofirchilikda va sizga ularning hayotidagi nimalar odatiy va noodatiy ko'rindi? Uzoq yillardan beri yashayotgan vatandoshlarimiz hayotini kuzatgansiz. Yo'q, endi men o'sha juda endi u o'sha revolyutsiya davrlarida ketgan odamlar bilan jamlaqa ko'p muloqotda bo'lmaganmiz, chunki mayli, olaylik green card yutib ketgan vatandoshlarimiz hayotini kuzatgandirsiz. Endi birinda endi o'zgarish deyarli yo'q, endi sal o'sha hayot yo'q, hayotiga sal kirishib qolgan. Lekin mana milliy urf-odatlarimiz hali ham masjidda misol uchun bitta qanaqa rioya qilgan bo'lsa o'sha narsaga yetdi ham, xuddi shu kirsangiz kontaktda ko'rpacha, albatta qozon haqiqiy, ertaga misol uchun hozir to'ylar ham oshlar beriladi, o'zbekimiz har yerda o'zbek turnay nog'arada bilan to'ylar qilinadi deydi. Xuddi Toshkentda qanaqa to'y bo'layotgan bo'lsa deydi, xuddi o'shanaqada, hattoki ertalab osh beriladi deyapmanku. Yetdi bizan vatandoshlarimiz, o'zimiz ham o'zbekistonliklar masjidda qanaqa yashagan bo'lsa, urf-odatlarimiz, an'analarimiz bo'lsa, okean ortida ham xuddi shuni davom ettirish mumkin. Juda quvonarli. Choyni piyelar. Bu avvalambor vatanga bo'lgan muhabbat. Vatan sog'inchini qaysidir ma'noda qondirishadi desak bo'ladi. O'sha misol uchun o'sha green card'ni yutib yetti qolib ketgan bir oilasi bilan yashayotgan uyga kirsangiz, O'zbekistonni bir burchagiga kirganday bo'lasizda, bir qanaqadir bo'lagini his qilasiz. O'zbekistonning bir bo'lagini his qilasiz. Tushunarli. Vatandoshlarimiz hech anaqa bittigi urf-odatlarni endi birinchidan nafaqat hozir ketgan toshing ilgari ketgan o'sha Buxoro yahudiylari ham haligacha to'y bo'ylari ham o'sha o'zimiz urf-odatlardagi o'sha masjidda qanaqa bo'lgan bo'lsa shunaqa. Endi boshqalarni qo'yvering. Tushunarli. Yaqinda Amerika Qo'shma Shtatlarida sodir bo'lgan teraktdan xabaringiz bo'lsa kerak, o'sha Nyu-Yorkdan shuni eshitdim. Bir vatandoshimizning mana shunday xudbin ishga qo'l urgani bugun dilda ham xufton qilmoqda. Shu haqida fikringiz qanday? Men o'z to'g'risini aytsam, bir aniq haligi ma'lumot ololganim yo'q hali, chunki kelib bir rasmiy joylardan, rasmiy misol uchun internet yoki televideniyada
gapirilganda bu haqda o'shani eshitmadim. Uyga kelsam uydagilardan eshitdim, bir qisman. O'zi nima bo'ldi? Aniq bilmayman. O'zi nima bo'ldi, siz aytib bering. Men o'shanga qarab munosabatim. Tushunarli. Demak, 2010-yilda Green Card yutib, Amerika Qo'shma Shtatlariga borgan bir vatandoshimiz mana bir necha yillar o'tib mana shunday xudkushlikka qo'l urgan. U demak qandaydir oqiblar ta'siriga tushib qolgan deyishmoqda va demak yuk mashinasidan bir nechta demak o'sha velosiped yo'lakchasidagilarni bosgan va buni oqibatida 8 kishi vafot etgan. Demak bir necha insonlar tan jarohati, turli tan jarohatlari maqsadi nima bo'lgan? Terakt sodir qilgan va nimani aytmoqchimanki, qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar hech qachon millat nomiga dog' tushirmasligimiz kerak demoqchimanda. Shuning uchun doim menimcha tarbiyada mustahkam bo'lish kerak deb o'ylayman. Umuman inson iymonini mustahkam qilish kerak deb o'ylayman. Bu ham ilmsizlikdan kelib chiqyapti deb o'ylayman-da mana shunday. Endi u qaysi oqimga mansub ekan? Igilchilar. Igilchilar, islomiy davlat. Endi igilchilar o'sha terroristik tashkilotiga daxil deb ko'rilmoqda va bu millat shaniga dog' tushirishlar. Shuning uchun bir tilagimizki har bitta inson umuman nimagadir qo'l urishdan oldin har bitta inson afrikalik bo'ladimi yoki bo'lmasa umuman aytmoqchiman afrika davlatlaridan bo'ladimi yoki osiyo mamlakatlaridan bo'ladimi yevropadan bo'ladimi yevropa mamlakatlaridan avvalambor o'zini millati haqida o'ylab ko'rish kerak deb o'ylaymanda shu mana shunday voqealar endi u yigilchi bo'ladigan bo'lsa u endi uni o'zbekistonlik o'zbek ham deb bo'lmaydi deb o'ylaydi fikringizga qo'shilaman. Igilchi u qo'shiladi. Buni endi nima deysiz? O'sha igilchilarning orasida butun dunyoni odamlari yig'ilib yotibdi-yu, ruslar borib yotibdi deylik, boshqa mamlakatlardan etib yevropeyslar ham bor, afrikaliklar ham bor, ming xil millat bitta yig'ilib olib egilchi bo'lib yurishibdi endi mana shunaqa noma'qulchiliklarni qilib. Endi uni hozir misol uchun o'zbekistonlik o'zbek deb ham qabul qilmayman man misol. To'g'ri. Agar egilga borib qo'shilgan odam bo'lsa, to'g'ri, u egilchi yoki tolibon bo'ladigan bo'lsa u tolibon, to'g'ri, u o'zbek emas yoki anaqa man mas'ul deb ham hisoblamayman. Chunki u unaqalar mana shu yerda o'zimizda ham qancha to'polonlar uyushtirmoqchi bo'lishdi-ku. U Amerikaga borib faqat u Amerika uchun mana bu yerda bo'lsa mana shu yerda ham qiladi o'sha o'zini xalqiga ham islohot qiladi. O'shanga biz hushyor bo'lishimiz kerak. Endi bunaqa podani buzadiganlar hamma xalq orasida chiqib turadi. Buni hozir yetti misol uchun Amerikada bu 2 yiliga 10-15 ta shunaqa teraktlar bo'lib turadi. Bittasi hozir endi shu O'zbekistonda tug'ilgan chiqib qolibdi endi. Man uni o'zbekistonlik ham o'zbek ham deb hisoblamayman. Fikrlaringizga qo'shilaman, rahmat fikrlar uchun. Sizningcha mahorat aktyori bo'lish uchun oliy ma'lumotli bo'lish kerakmi yoki talanting o'zi yetarlimi demoqda Behruz Sayfullayev. Endi mana misol uchun teatr sahnasida ishlash uchun oliy ma'lumot kerak. Sababi endi misol uchun bu sahnada ishlash, sahnaga chiqqandan keyin o'sha tomoshabinni o'sha bir 2-3 soat ushlab tura olish, o'sha oxirigacha balkonda o'tirgan odamlar ham shu bu odamni ovozini eshitishi, qilichvozlik kerak, qilish kerak bo'lsa qilichvozlik qilish, raqs tushish kerak bo'lsa raqs tushish, qo'shiq aytish kerak bo'lsa qo'shiq ayta olish uchun keyin qolaversa butun jahon teatr san'ati, jahon adabiyoti bilan tanish bo'lish uchun, yaxshiroq tanish bo'lish uchun o'sha 4 yil o'qish juda katta rol o'ynaydi. Chunki biz bilamiz, mana misol uchun baribir o'sha institutni bitirib kelgandan keyin o'sha oliy o'sha ma'lumotni olib kelgandan keyin bitta institutda o'sha sahna harakati degan narsa bor. U o'rgatiladi. Raqs fani
bor, u o'rgatiladi. Vokal o'tiladi, qo'shiq aytishni o'rgatiladi. Sahna nutqi degan narsa bor. Sahnada qanaqa ovozni, qanaqa ishlatish texnikalari, uni nutqi ustida qanaqa ishlash. Keyin o'sha mahoratda, o'sha har bitta rol mahorat darsida har bitta rolni ustida qanaqa ishlash o'rgatiladi, sir asrorlari o'rgatiladi. Keyin o'sha jahon teatr tarixi degan fanlar bor. Jahon adabiyoti degan o'sha yerda o'sha sohani nima deydi, olimlari o'shani har bitta asarni mag'zini chaqtirib tushuntiradi. Rassomlik darsi bor, ya'ni o'sha butun dunyoni rassomlarini haligi tarixiyu qanaqa asarlar yaratganiyu o'sha asarlarni mazmun mohiyati degan narsalar o'tiladi. Chuqur o'sha har bitta asarni, san'at asarini tahlil qila olishni o'rganadi. O'shaning uchun o'tdi, misol uchun o'sha oliygohni bitirib kelgan odam bilan ko'chadan kelgan odamni ming haligi talanti bo'lgan taqdirda ham farq seziladi. Farq seziladi. Endi u oliygohga ham o'sha talanti bor odam olinadi-yu. Endi o'sha talant kerakmi, harakat kerakmi deganda u talant bo'lib turib, agar odam o'sha ustida ishlab o'sha talantini rivojlantirmasa undan hech narsa chiqmaydi baribir. Tushunarli. Behzod Muhammadkarimov juda ham mahoratli talant aktyor, omad ishlariga deb muhtaram Hasanova. Musofirchilikning noni qattiq Jamshidjon deb muhtaram Saodat Qayumova. Elchin akaga salomlar bo'lsin deb muhtaram Asadulla Ismoilov. Jamshid degan obrazingiz ham bor, rolingiz. Yo'q. Undan boshqa. Elchinni Jamshid deyapti. Assalomu alaykum. Demak, Behzod aka, o'zligingizni topgan bo'lsangiz kerak musofirchilikda demoqda Nigora Isoyeva. Albatta, albatta. Endi juda ko'p narsalar haqida o'ylashga vaqtingiz ham bo'ladi. Tushgan sharoitingiz shu majburam qiladi. Hayot haqida bir fikr yuritishga, nimani to'g'ri qilganman, shu paytgacha nimani noto'g'ri qildim, nimani noto'g'ri qildimu men bu yerga kelib qoldim deb yurman. Chiroyli. Baxtiyor Hasan Amerika Qo'shma Shtatlaridan yozmoqda. Ochig'i bizdan keyingi avlodlar ulg'ayishi meni ko'p o'ylantiradi. Ulg'ayotgan yoshlarimiz Amerika Qo'shma Shtatlarida sal chetlashmoqda. Shuning uchun nima maslahat berardingiz? Amerika Qo'shma Shtatida ulg'ayotgan, o'sha yerda katta bo'lishadi. O'sha yerda tug'ilayotgan yoshlar. O'sha yerda tug'ilib katta bo'lgan. Endi bu endi albatta o'sha nima maslahat berasiz shu o'z an'analarimizdan, milliy qadriyatlarimizdan uzoqlashayotgan yoshlarga? Yo'q, endi u yoshlarni ham aybi emasda, endi erta tug'ilgandan keyin, erta katta bo'lgandan keyin ertagi shu atrof muhitni ta'siri bo'lmasdan iloji yo'q. Shitni o'zida ham deylik, qaysi mahallada turishingizga ham bog'liq u qanaqa odam bo'lishi, baribir yonidagi atrof muhitni ta'siri bo'ladi. Endi shu iloji boricha o'sha ota-onalari vatani haqida ko'proq eslatib, urf-odatlarni bir eslatib turib, o'shanga o'zimizni qadriyatlarimizni tushuntirib, o'sha bordi keldi qilib, o'zimizdan borgan o'sha vatandoshlar bilan shu o'zimizni qadriyatlarimizni, qadriyatlarimizni uyda qattiqroq saqlasa juda yo o'sha haligi nima deydi, haligi o'zini millatidan uzoqlashib ketmaydi baribir. Tushunarli. Hozir ko'plab artistlar televizorda chiqib kitob o'qiyman deyishadi. Xo'p, ishonyapman. Savolim, siz uchun diktant qulaymi yoki insho yozishmi demoqda Sheva Hasan? Televizorga chiqib kitob o'qiymiz deydiganlar ko'p, mayli bunga ham ishonamiz deyishadi. Televizorga chiqib kitob o'qish tushunmadim. Endi biz misol uchun
Yo'q, kitob o'qiymiz deb aldamoqchi bo'layotganlar ham ko'p demoqchi. Siz uchun qaysi biri qiyinroq? Diktant yozishmi yoki inshomi? Darajada qiyin bo'lgan. Men bilmayman, endi hali sal xarakterim hayolim parishonroqmi, nuqul shu grammatik xatolarni juda ko'p qilardim. Lekin og'zakisida adabiyotda juda yaxshi edim. Misol uchun yozmada sal shu xarakterga bog'liqroq bo'lsa kerak, hayol parishonligi sal grammatik nuqtai nazardan. O'shaning uchun menimcha insho menga osonroq edi. Dilshod Amachani yozmoqda, ajoyib insonsiz dedi. Amir Temur roliga gap yo'q demoqda Dilshod Umarov. Amir Temur roli haqida bir eslang. Mana shu Amir Temur bobokalonimiz haqida. Yangi bir film ishlash davri kelmadimikan, nima deb o'ylaysiz? O'zi ancha bo'lgan kelganiga. Endi bu misol uchun deylik Amir Temur haqida qancha film, spektakl, telepostanovka qo'yilsa, shuncha kam. Mundoq qaragan. Chunki u odamni qilgan ishlari shunaqaki, baribir olam shumul ishlar uni haligi bunaqa buyuk insonlar haqida mana misol uchun har bitta misol uchun ruslarni oladigan bo'lsak, Pyotr Первый haqida qancha film bor? Misol uchun. Yoki mana Chingizxonlar haqida qancha film bor? Serial ham suratga olindi. Napoleonda ishtirok etgan qancha filmlar bor? Bizda hozir bittagina film bor. Umuman bu filmda o'zi Amir Temur haqida umuman Amir Temur obrazi birinchi marta ekranga chiqishi. Hattoki bir boshqa narsa haqida bo'lib turib, orasida kichkinagina bo'lsa ham shu Amir Temur joyi bo'ladigan film ham bo'lmagan. Na o'zbek filmida, na boshqa mamlakat filmlarida. Endi birinchidan qancha olinsa shuncha kam Amir Temur mavzusida. Qolaversa, bizga olgan film Amir Temurni 34 yoshigacha bo'lgan davrida. Eng katta olam shumul qilingan ishlar keyingi davrga to'g'ri keladi. Yetuklik davriga, keksalik davrlariga to'g'ri keladi. Bu misol uchun olam bilgan ishlarni qilgan davr. O'shaning uchun bizning mavzularimizdan biri qani endi hozir yana shu Amir Temurni o'sha yetuklik davridan shu umrini oxirigacha bo'ladigan davr haqida bir film olinsa-yu men yana o'sha Amir Temurni o'ynasam degan orzularim ham bor. Endi orzu deb. Orzuda. O'shaning uchun mana o'shanda men O'tgan kunlar filmini ikkinchi talqini olinayotgandi, ikkinchi versiyasi. Men o'zim shu film rejissyori rahmatli Melis aka Abzalovga savol bergandimki, birinchi film bor, zo'r chiqqan, hamma yaxshi ko'radigan film. Nima kerak bor yana bitta film olishi deganimda, Melis aka aytgandilarki, bu asar shunaqangi zo'r asarki, bizani o'zbekni shoh asarlaridan biri romanchiligimizdagi. Bu roman asosida qancha film olinsa shuncha kam. Mana hozir bizni mana ikki seriyali qilib olayotgan bo'lsak, bu filmni ertaga buni 10 seriyali qilib olar kimdir. Yana kimdir 50-60 seriyali qilib serial qilib olar. Buni bu asar haqida misol uchun bu asar asosida misol uchun shu o'qisangiz yana yengilliklar chiqib kelaveradi. Bittasida
bitta filmda misol uchun qaysidir joy ko'rsatdi, hammasini sig'dirish juda qiyin o'zi. Bitta filmda edi, misol uchun roman. Qancha film yoki spektakl qo'yilsa, shuncha kam deganida. O'shandan keyin ha, to'g'ri bir tomondan deb nima qilganmi shu? Amir Temur haqida ham qancha film olinsa, qancha spektakl qo'yilsa, shuncha kam. Tushunarli. O'ylaymanki, yana hozir shu to'liq qonliroq qilib yoritiladigan filmlar hali olinadi. Shunga umid qilaman. Endi boy aytganday, tarixiy shaxslarimiz juda ko'p. Amir Temur, Jaloliddin Manguberdi, Temur Malik, deylik, Piyoda Alisher Navoiy, Bobur, Mirzo Ulug'bek, Beruniy, Al-Xorazmiy deganlardek, Ibn Sino, bularni xudoning misoli uchun o'sha katta-katta olimlarimiz haqida ham bir to'laqonli film yo'q. Shuning uchun aytayapmanda, faqat bizda gap bor, lekin amalda yo'q. Mana o'zbek kinosi mana shu borada oqsayapti. Janubiy Koreyaning Masan shahridan sizga Jamshidbek salom berilmoqda. Muhayyo Barat va aniqlik kiritmoqchi. Oq bino oqshomlar adashmasam birinchi ilk rolingiz edi menimcha, o'sha filmdagi rolingiz demoqda. Tushunarli. Sheva Hasan, bir antiqa savol beryapsiz, o'zingiz tushunyapsizmi shu savollaringizga? Koreyada demak Li Yongye Tange eng nufuzli firma yuzi hisoblanadi, aniqroq LG ning. O'zbek san'atkorlaridan qaysi birini o'zbek paxtasining yuzi deb hisoblaysiz, demoqda Sheva? O'zbek aktyorlardan, aktrisalardan, ayol san'atkorlardan aka. To'g'risini aytsam, savolni tushunmadim. Endi hozir kimdir hozir paxta yuzi deb qo'ysam-ki, aktrisani o'zi xafa bo'lib yurmasin manda. Azizlar, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kaminaning streamlari ayni paytda Facebook Live va mehmonimiz elimiz ardog'idagi aktyor Behzod Muhammadkarimov, hamkorlarimiz Bukostex, Wedding Republic, ayni paytda real uchrashuv manzilimiz Sarbon Art Gallery restorani. Keling, jonli ravishda biror narsa o'ynavering, tanqid qilib bering. Yo'q. She'r ham o'qishni bilmaysiz. Nimaga xohishingiz bor? Endi suhbat. Bo'ldi, sahnada, ekranda. Tushunarli. Bir rejissor aytdi, hech qahqah otib kulmaydi behisobda. Ovozini chiqarmasdan kuladi dedi. Buni sabab bormi? Yo'q, endi odamlarda bo'ladimi endi? Hamma har xil. Demak, bu ham bir xususiyat demoqchisiz? Yo'q, bu otam shunaqa kulardi-da. Gendan o'tgan demoqchisiz? Sahnada qahqoq otib kulamas endi. Sahnada. Lekin real hayotda mana shu hozir kulishingiz. Bitta kulib bering. Tushunarli. Tabiiy chiqdi. O'zbek sporti dunyoga tanitayotgan mustaqillik farzandlari bugun anchaga yetib qoldi. Lekin ular haqida biron nima deyishga kelganda o'zbek kinosi aniq uchun. Endi yana shu mamlakatga yaqinda mana yo'q, mana mayli, tarixiy shaxslar haqida film olish uchun ancha katta mablag' deyishyapti. Da, tarixiy to'g'ri qo'shilamiz fikringizga, tarixiy filmni suratga olish uchun ancha katta mablag' kerak. Endi ishonarli tarzda suratga olish uchun. Ha, yo'q. Lekin misol keltiraman, deb mana shu Akrom Isroq degan rejissyorimiz, telefilm rejissyori, rejissyor. Shu aktyorlarimiz haqida, mana xususan o'sha bosh qahramonni prototip o'sha Hasanboy Do'smatov edi. O'sha mana shu Rioda bo'lgan olimpiada da bo'lgan voqeani kiritib bir ssenariy qilib, o'sha filmga qisqa bitta rolik ham qilib, shu Homilaga ko'rsatdi. O'sha bitta rolik uchun necha kun syomkaga ovora bo'ldik. Misol uchun o'zimiz manga bitta o'sha trenerlardan bittasini bergan edi. Biza mana ko'rsatib, mana mana shunaqa film bo'ladi degan ma'noda o'sha rolikni, man rolikni ko'rdim, yaxshigina chiqqan narsa edi. Endi o'sha
bad pul kerak-ku. Misol uchun. Yo'q, mana filmlar bor. Qo'shlarning ichida bo'lar bo'lmas filmlar tanlang. O'shalardan 3-4 tasini pulini sarflasa, masalan, hozirgi zamon qahramonlarimiz deb atalgan sportchilarimiz haqida film yaratish mumkin-ku. Yo'q, o'sha qomini bilan gaplashib turib, o'sha roliklar qilib, tayyor qilib, mahsulotni mana misol uchun qisqacha mamlaka deb olib, necha kun ovora bo'lib syomkalar qilib, qayoqlarga borib syomkalar qilib kelib, qomiliga ko'rsatildi. Homiylarimiz o'sha hal qilinishi kerak bo'lganda jim bo'lib qolishdi. Hozir mana jimjit o'sha homiy topolmayaptida endi misol uchun. Endi baribir jiddiyroq narsa qilish uchun baribir yaxshigina suv. Men misol uchun mana qaynona kelinni mavzusi bitta xonadonning ichida o'tib ketadigan mavzuda o'z pulgashab kimdir tekinga chaqirib o'ynatayotgan filmi bilan jiddiy masalani farqi bo'ladimi? Misol uchun Zaporojets puliga Mercedes qilib bera olmaysiz-ku. Shunga o'xshagan narsa. Endi mana shu rejissyorimiz harakat qildi, bir homiy topilmadi. Bo'lmasa tayyor shu qancha aktyor ovora bo'lib haligi rolikka olindi. 3-4 minutlik qilib. U kichkina harakat ketgani yo'q. Endi aktyorlar hammasi tekinga bora berdi. 4 martalab syomkalarga bordi, ertalab kechasilab syomka qildi. Demak, hali suratga olinmagan filmning roliga tayyor. Ha, treyler dedim. Treylerlar. Xo'sh, treyler qilib ko'rsatildi. Homiylarga taqdim etilmoqda, lekin homiylar rad etmoqda. Bo'lmasa, bunday qarasangiz, juda yaxshi olingan. O'sha rolikda siz ham ko'rinasiz. Endi men o'sha trenerlardan biri, men bir Karim Mirqodiyev. Nima deb bilasiz, nimaga qiziqtirmadi rolik? O'sha nima deydi moddiy tomoniga kelganda taqalganda to'xtab qoldida endi aytib aktyorlardan Karim Mirqodiyev, Javohir Zokirov, Ahmad Berdimurodov ko'p-ko'p haligi taniqli aktyorlarimiz jalb qilingan. Zo'r-zo'r sportchi bolalarimiz o'ynab beryapti o'sha aktyorlarimiz ham. Endi treylerimda ko'rsangiz, u vohmali chiqqan treylerda endi misol uchun yonimda bo'lganda tashlardim. Endi misol uchun juda sifatli qilingan narsa. Men ko'rib turibman. Tushunarli. Biz ham haqiga boramiz-ku. Endi o'sha pulga taqalganda o'zi ko'pincha shunaqa bo'ladi-da, haligi bir narsalardan haligi rejalashtiriladi, boshlanadi, ishladi. Mana bo'ldi endi mana mablag' kerak degan joyda to'xtab qoladi ishlar. Akbar Xo'ja Rasulovni taniysizmi? Ha, uni qanday aktyor sifatida ko'rasiz? U juda ham jiddiy aktyor, ya'ni jiddiyki, ishiga jiddiy qaraydigan aktyor, islovchan aktyor. Jiddiy rollarni ham, komik rollarni ham yaxshi ijro etadigan, sahnada ham, ekranda ham juda chiroyli ishlar qilib kelayotgan aktyorimiz. Yaqinda monolog spektakliga taklif qildi Akbar Xo'ja va men uni qaytadan kashf etdim o'zim uchun. U bilimli aktyorlardan biri ekan. Chunki aktyor nafaqat rol o'ynay olishi kerak, u ko'p tomonlama mukammal bo'lishi kerak deb o'ylayman. Xotirasiga ham balli deyman, chunki biz jonli efirni boshladik. Yana jonli efirning ikkinchi qismi suhbatdoshimiz el ardog'idagi aktyorlarimizdan biri Behzod Muhammadkarimov. Bollivudning Dangal filmida bir olam vatanparvarlik, orzu sari intilish va ezgu maqsaddan ortga chekinmaslik g'oyalari mujassam. Va bu film tomoshabobligi va kassabobligi bobida ham blokbasterga aylandi. Siz qaysi o'zbek filmini shunday mohiyatga ega deb sanaysiz? Men shu filmni ko'rmagan ekanman. Endi hozirgi paytda olinib o'tgan filmlardan hozir endi to'g'risini aytsam xayolim kelmayapti bironta film. Nimaga? Demak, bunday film yo'q. Endi oxirgi shu Baron degan filmda
Menimcha men o'zim ko'rganim yo'q, lekin eshitishim bo'yicha shunaqa mavzu bo'ldi shekilli. O'sha o'zbek haliga xavfsizlik xizmatidagi yigitlarimiz qahramonligi, umuman qilgan ishlari haqida bir ham sarguzasht film bo'ldi shekilli. Ya odamlar fikringizga qo'shaman, baron filmi katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Shov-shuvlarga sabab bo'lib, butun kinoteatrda odam to'lib bo'ldi-ku. Ma'lumki, shu bo'lsa kerak. Baribir javob topa oldingiz. Uzoq o'ylandim, bo'lsa ham yaqin yoki uzoq. Bu filmni o'zim ko'rmaganim uchun bir narsa deya olmadim-da endi men, lekin o'sha odamlarni o'sha baron filmini tomosha qildingizmi? Yo'q-da, tomosha qilganim yo'q. Lekin shov-shuvlari quloqingizga chalindi. Shov-shuvlari quloqimga chalindi-da endi. Lekin mazmunni ham bilardim, chunki o'zim ovoz berdim o'sha generallarimizdan biriga. Mana ovoz beribsizki, ko'rmadingiz lekin filmni. Ha, yo'q. Men shu o'zimni joyimni ko'rdim-da endi. Ovoz bergan joyim o'zi. Lekin o'sha shov-shuvni mana ko'rdim, odamlar kinoteatr zallarini juda to'ldirib ko'rishdi. Diyor Bo'riboyev yozmoqda, shaytanatdagi ijroingiz o'zingizni qoniqtiradimi? Men yana o'sha gapni men misol uchun bironta rolim bor, ko'p aktyorlarda shunaqa, misol uchun ayniqsa ekranda yaratadigan rollarimiz kino ekranlarida, televizion ekranlarida, misol uchun har safar ko'rganingizda ish bor joyda xato bo'ladi. Har safar ko'rganingizda endi o'zi birov sezmaydigan, lekin o'zingiz sezadigan joylari bo'lib qoladi. Eh, mana shu joyini bunaqa emas, bir boshqacha qilsam bo'larkan degan fikrlar bo'lib qoladi. Chunki endi o'zingiz tashqaridan ko'rganingizdan keyin ekranda misol uchun ijro etayotgan paytingizda o'zingiz ko'rmaysiz-ku, bu yoqda endi ekrandan bu yoqdan ko'rganingizda o'zingizni o'ziga yoqmagan joylari, kamchiliklaringiz ko'rinadi yoki uncha yaxshi chiqmadigan bo'lsa kerak deb o'ylagan joyingiz qaytanga siz o'ylagandan ko'ra yaxshi chiqib qolgan bo'ladi. Shunga o'xshab har bitta filmimdan keyin misol uchun ko'rganimda, syomkadan keyin ekranda ko'rganimda man o'zimga yarasha kamchiliklarni ham ko'raman, yutuqlarni ham ko'raman. Haligi to'liq 100% men qoniqdim deya olmayman endi, bir misol uchun umuman yomonam deya olmayman bitta ishimni. Har bir asarda, har bir rolda o'ziga yarasha yaxshi tomonlari, kamchiliklari bo'ladi. O'sha paytda necha yoshda bo'lgansiz? Demoqda deyor. O'sha paytda 36 yoshim bu shekilda. Yillar o'tdi. 36, 37, 38 kilo olingan. Tushunarli. Muxlisingizman, ijodda ko'rinmay qoldingiz dedi endi bog'lanayotgan tomoshabinlardan biri, adashingiz ekan, Behzod Bo'riyev so'ramoqda. Oxirgi paytda ko'rinmay qoldingiz, nima sabab bo'ldi? Endi o'sha oxirgi payt hali javob bergan edim, safarda bo'lgan paytlarimda ozgina uzilish bo'ldi, lekin oxirgi mana 3-4 yildan beri yana boshlandi ishlar. Agar televizorni ko'rmay qo'ygan odam ham ko'rmaydida endi qilinayotgan ishlarni. Misol uchun bugun o'zida ham bitta filmim ketdi. Misol uchun kunda kunora hozir oxirgi qilingan ishlar ketib turibdi-da. Anchadan beri ko'rinmaysiz deb qolishadi-ku. Balkim siz televizor ko'rmayotgandirsiz deb qolaman, chunki kunda kunora chiqib turibmiz. Har kuni dublyajda yangi filmga ovoz berib turibmiz. Demak, ovozingiz ham eshitilib turibdi, qiyofangiz ham ko'rinib turibdi va bardavom bo'lsin deb qolamiz. Omadsiz kartinalar soni yil sayin ortib bormoqda. Sababini goh ssenariydan izlaymiz, yaxshi ssenariy yo'q deb goh aybdor rejissyorlarga to'nkaymiz.
Endi shaxsan o'z fikrim bor edi. O'zbekino qoshida yoki mustaqil tarzda kinoni tahlil qiladigan, jo'yali maslahat, motivatsion g'oya yoki mavzu bera oladigan ijodkorlar kengashini tashkil etish kerakdir. Nima deb o'ylaysiz? Yo'q, o'zi bor-ku. Bor bo'lganda ishlamayapti, natija yo'qmi? Tahririyat bor, mana muharrirga. O'sha muharrirlar o'zi badiiy saviyati bor, o'sha hammalarga ssenariyni o'qib, keyin unga baho berish kerak. Endi misol uchun davlat filmlari, davlat pul ajratayotgan filmlar deylik, hamma chiqiriqlardan o'tadi, nima deydi, davlat filmlari qattiqroq talab bo'ladi, ularga kuchliroq bo'ladi, chunki davlat puli. Endi xususiy film olayotgan odam misol uchun o'zini puliga olyapti, bitta bundoq Qaraganda deylik mentalitetga deylik bir mentalitet diniy nuqtai nazardan, siyosiy nuqtai nazardan bir kamchiligi yoki bir yomon tomoni bo'lmasa, agar uni saviyasi past bo'lsa, badiiy nuqtai nazardan saviyasi past bo'lsa, u uni muammosi o'zi. U ertaga hop filmni qo'yadi, odamlar bir marta ko'radida shu bilan ekrandan tushib ketadi, o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketadi. Bu endi hozir misol uchun bozorga chiqasiz, bozorda ming xil tovarni ko'rasiz, to'g'rimi? Ichidan yoqqanini olasiz, har xili bo'ladi. Shu olma oladigan bo'lsangiz, ming xil sort olma bo'ladi, ming xil holatdagi olma bo'ladi. Hozir buzilgan sveji olma bo'lishi mumkin, hatto irib qolganroq joylari tushundimroq bo'lishi mumkin. Men o'sha kartinalarning omadsizlikka uchrayotganiga qarshiman. Qaysi ma'noda? Yaxshi filmlar ko'p yaratilsa, raqobat kuchayib boradi va yaxshidan yaxshi filmlar ko'proq suratga olinadi. Balki mana shunday kengashlar tashkil qilinsa, ularni vazifasi tanqid qilishdan iborat bo'lmaydi, ularni vazifasi yordam berishdan iborat bo'ladi. Yangi g'oyalar, motivatsiyalar berish, tahlil qilish. Masalan, yaqin 5 yillikka mana bunday filmlar kerak yoki texnologik filmlar kerak, demak fantastik yo'nalishdagi janrdagi filmlar kerak yoki romantik janrdagi filmlar kerak deb yo'nalish beradigan bir kengash qilsak, yordam nafi ko'proq tegar deb o'yladim. Mana endi hozir yaqindagina o'sha kino O'zbek kino milliy agentligi rahbarlari o'zgardi. Yo'q, rahbarlar ko'p o'zgaryapti, lekin kinoda o'zgarish yo'q. Yo'q, rahbarlari o'zgardi. Endi mana shu muharrirlar, shu boshlig'i Shuhrat aka Rizayev juda bilimli odam. O'sha teatr sohasida ham, kino sohasida ham, adabiyot sohasida ham juda bilimga ega bo'lgan odam. Endi mana bulardan kutamiz endi yaxshi bir natijalarni. Endi o'sha anu katta talab asosan davlat filmiga qo'yiladi. Ya'ni davlat pul ajratgan filmga. Davlat pul ajratdimi, demak o'shanga u rejissyor yoki ssenarist yoki o'sha kinoni rahbari o'sha davlat ketayotgan puli bekorga ketmasligini u tekshir, o'shani nima deydi, yo'naltirib turish kerak to'g'ri yo'l. Endi xususiy ulardan nimasini so'raysiz? O'zini puliga o'zi kino olyapti. Agar endi qo'pol kamchiliklari bo'lmasa, man saviyasi past deb unga o'zini puliga bitta kino qilmoqchi bo'lgan odamni to'xtata olmaydida. Unda qaraganda ularga unaqa talab qo'yib qo'yish
noto'g'ri. Yo, talab emas, yo'nalish berish mumkin-ku, do'st sifatida yordam berish mumkin. Yo'nalish o'sha berishadi. Mana bormi hozir mana shunday tashkilot? O'zbekistonning qoshidami yo ichidami? Yo to'xtab turib, bu film yaratishdan oldin bunaqa bo'lmaydi yoki bu taraflari to'g'ri kelmaydi. Yoki yo o'sha tash o'sha ssenariysini o'qitganda shu bitta rolni o'ynashim kerak edi. Men endi qaysi rol, qaysi rejissyor kimligini aytib o'tirmayman. Men ssenariyni o'qiganimda menga yoqdi. Keyin u yoqqa olib borgan ekan, u yoqda unaqqin, bunaqqin deb aytishibdi-da. Ya'ni aytishganki ssenariy bo'yicha yaxshi odamlar bir qiyin ahvolga tushib qolib, lekin o'sha ahvoldan odamgarchiligini kuchliligi bilan munosib tarzda o'sha ahvoldan chiqib ketishadi. Endi o'ziga yarasha o'sha ozgina ziddiyatlari bor, boshqa bor. Keyin olib borsa bu yerda qahramonlarni orasida salbiy qahramon bo'lmaydi. Dramaturgiyani qonun qoidasi shunaqa bo'ladi deb keyin salbiy bitta o'sha qahramonlardan birini salbiy qildirib yozdirib o'sha rejissyorimiz ham salbiy qilib olib boribdi-da, keyin u o'tkazibdi. O'qidim-da, rasvo qilibdi ssenariyni. Endi salbiy qahramon u misol uchun o'sha yerda salbiy qahramon sharoitida tushib qolgan sharoiti. Unisi ham bir o'sha taqdir taqozosi bilan o'sha bir ahvolga tushib qoladi, bunisi boshqa sharoitga tushib qoladi, qiyin ahvolga tushib qoladi. O'sha qiyin ahvoldan munosib ravishda chiqib ketish edi. Shu bilan rasvo qilishdi o'sha bo'lmasa to'g'irlab berish kerak bo'lgan odamlar. Tushunarli. Bunaqasi ham bo'lib qoladi teskari. Amina yozmoqda, assalomu alaykum, Moskvadan Mirza Rahimovlar oilasidan salom, ijodlaringizga omad demoqda. Anvar Mirza yozmoqda, avvalgi o'tgan kunlar filmini ko'rib o'sganman va siz tarafingizdan ijro qilingan yangicha talqinni ham 4 kun oldin YouTube'da ko'rib chiqdim. 3 qismga bo'lingan ekan. E'tibor bersam, avvalgisida kutilmagan ko'p yangi kadrlar, so'zlar, voqealar ko'rsatilgan ekan. Va bu filmdan bir muncha narsa tushundim, deb yozmoqda Lola Zainuddin. Nimaki, Norvegiyaning Skandinaviyasidan salom. Ko'zimga juda ham issiq ko'rinmoqda, demoqda. Mana shu issiq ko'rinayotgan qiyofa egasi Behzod Muhammad Karimov, O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist, o'zbek milliy akademik drama teatri aktyori sanaladi. Demak, Shaytana seriali orqali ommaga yaxshigina tanish bo'lgan aktyor. Otabek Safarov fikr bildirmoqda boyagi fikrga. Sarmondan salom, ijodlaringizga omad. Yaxshi rejissyorda hamma gap menimcha, demoqda. Siz ham telefon bilan bandsiz, biz ham telefon bilan bandmiz, lekin jonli efirdamiz. Yo'q, o'sha jonli efirni qatdan deb so'rab qolishyapti-da. Siz nima deb javob beryapsiz? Tanishlarim. Tanishlaringiz. Demak, ancha zamondan orqada ko'rinadi. Hechqisi yo'q, chunki hozir hamma biladi. Facebook Live orqali qanaqa bog'lanish mumkin, Instagram orqali. Bek akani telefonni olsang ham olasan, olmasang ham olasan deb tibbiy qo'ng'iroq qilyapti, demoqda Anvar Mirzo. Bu menimcha shaytanatdan dedi. Shaytanatda shunday joy bormi? Yo'q, endi bunaqa joy yo'q, men tushunmadim. Sizga bo'lsa kerak. Yo'q, qanday qilib menga Bek akani telefoni, Bek aka menimcha shaytanatdagi Asadbek. Endi mening telefonimni ban qatdan olaman. Kimga olib berishim kerak? Yo'q, tushunmadingiz. Unaqa joyi yo'q. Hozir telefon qilishyaptisizmi? O'shaga chiqmoqda. Bek akani telefonni olsang ham olasan, olmasang ham olasan deb hazil yo'lladim. Aynan ko'rib
ko'rib qatan ko'rishimiz kerak deb telefon qilishyapti-da o'shanga. Bir pauza bo'ladimi-kin desam, pauza bo'la qolmadi. Chol efirda pauza yo'q. Koreyadan ishlaringizga omad tilamoqda sizga Bodilbek. Salomatlikda. Tushunarli. Shahriyor Jo'rayev, assalomu alaykum. Muxlisingizman. Bir narsa meni ko'p o'ylantiradi. Nima sababdan Amerikaga bordingiz va nega vatanga qaytdingiz? Maqsad nima edi? Siz reja qilgan ishlar amalga oshdimi? Endi o'sha javobni qisqa javob bering, chunki bular yangi kirgan tomoshabinlar. Hali bu savol bo'lganida javob bergandik. Endi o'sha ham sayr, ham sayohat deb ham tijorat, ham sayohat deganda, ham moddiy tomonlarni o'ylab borib kelindi, ham sayohat qilib keldik-da. Men qolish niyatim yo'q edi o'ziga. Tushunarli. Hollywoodda Amerika kinoijodkorlari akademiyasi bor, Bollywoodda ham, demak, xalqaro hind filmlari akademiyasi bor. Balkim bizda ham o'sha o'zbek kinoijodkorlari akademiyasi yaratilishi payti kelgandir. Balkim o'zbek kinosi ijodkorlarni yetarli darajada rag'batlantirish uchun maxsus mukofot ta'sis etish lozimdir. Allaqachon vaqti kelmadimi? Nimaga faqat Oskar haqida gapiramiz? Nimaga faqat AIFA haqida gapiramiz? Endi mana bizda e'tirof bor-ku. E'tirof bir tomondan o'sha kino aktyorlari. Yo'q, men faqat kinoni nazarda tutyapman. Faqat kino ijodkorlarini bir kinoga urg'u berilgan maxsus mukofot tashkil etilsa, nima deysiz? Nima deysiz? Yaxshi bo'lardi endi, misol uchun. Men albatta bu tarafdorman. Faqat kino, faqat kino ijodkorlar, aktyorlar, aktrisalar, rejissyorlar, filmlar, saundtreklar. To'g'ri, buni o'sha o'zimizni o'sha milliy kino agentligini o'zi tashkil qilsa bo'ladi. Yilning o'sha eng zo'r rejissyori, eng zo'r aktyori, eng zo'r aktrisasi, ikkinchi plan aktyori, ikkinchi plan aktrisasi, ya'ni rassomi, film eng zo'r degan milliy agentlik uchun bu juda bemalol amalga oshirsa bo'ladigan narsa. Men juda ham tarafdorman bu narsaga. Bu haqda biz yaqin kunlarda O'zbek kino milliy agentligiga ham o'zimiz ham bildiramiz. Siz ham ko'rsangiz ayting. Men ham aytaman. Haqiqatan ham juda yaxshi fikr edi. Tojikistonning Tursunsoda shahridan salom yo'llamoqda Rafshodjon Karimov sizga. Salomatsiz. Tushunarli. Oilangiz haqida qiziqmoqda Madina Rizayeva. 3 farzandim, 1 xotinim bor. 2 o'g'il, 1 qiz. Bolalar boya aytganimdek, mani kasbimni to'g'ridan to'g'ri tanlaganim yo'q. Lekin san'atga yaqin, birinchidan o'g'lim o'sha rejissyorlikni bitirdi. Qizim arxitektura sohasida, kichkina o'g'lim qurilish sohasida. O'g'lim bilan qizim hali student, kattasi bitirdi. Tushunarli. Aktyor yoki aktrisa bo'lib boshidan ham qiziqishmadi. Hozir endi sal qiziqib qolishdi. Men shu har kuni dublyajda eshitib, syomkalarga borishini ko'rib, jarayon ozgina qiziqtirib qo'ydi shekilli. Shohruh Atxamovich yozmoqda. Assalomu alaykum hammaga. Shu o'zbek kinosi rivojlanishi uchun bir necha 10 yildirki rejissyorlar, aktyorlar va juda ko'p miqdor tomoshabinlar, endi miqdor deb yozibdi, juda ko'p sonli tomoshabinlar tomonidan e'tirozlar bildirib kelinadi. Haligacha deyarli o'zgarish ko'rinmadi. Demak, hali zamon fikrlar va takliflar havoga uchishda davom etadi. Endi o'zi mana bir tomondan Gollivud deymiz, endi agar shu hozir kinoni shu dunyo bo'yicha markazi Gollivud bo'ladigan bo'lsa, o'sha Gollivudda ham qancha bo'lmag'ur bir tinga qimmat filmlar olinadi. Bizaga yaxshilari haligi pichoq qiyinlaydiganlari bizagacha yetib keladi. Yetib keladi. Qancha-qanchasini ko'rmaymiz. O'sha yo'lida yurganimizda o'sha internet orqali, kompyuter orqali hamma ko'p kinolarni ko'rardik-da. Xullas, yetti ham hamma filmi juda zo'r chiqavermaydi. Yetti ham bitta ikkitasi yaxshi chiqib qoladi, o'sha yaxshi chiqib qolgan yetib keladi bizga.
Shunga o'xshab kino shedevr har kuni tug'ilavermaydi-yu. Hali sahnada ham, kinoda ham har kuni tug'ilavermaydi. Bir-bir chiqib qoladi. Mana shu oxirgi mana shu bo'lgan filmlardan o'sha barom bo'ladigan bo'lsa, mana oxirgi yil oladigan bo'lsak-da, o'shanga o'xshagan ikkita chiqib qoladi. Endi hali misol uchun ilgarigi filmlarimizni olsak ham eski filmlarni jamoq deymiz-u. O'sha eski filmlarimizda ham haligi 10 yilligiga bitta ikkita film to'g'ri keladi. Shedevr hozirgacha mana mazza qilib ko'rilayotgan filmlar. Agar bundoq hisoblab chiqsangiz, o'sha deylik Alisher Navoiy bo'ladimi, Tohir Zuhra bo'ladimi, Sen yetim emassan bo'ladimi, Maftuning men bo'ladimi, Yor yor bo'ladimi, Shumbola bo'ladimi, deylik hozirgacha mazza qilib ko'riladigan filmlarni bundoq hisoblab chiqsangiz, o'zi bir 7-8 ta chiqadi o'sha 50-60 yilga. U har kuni o'sha paytda ham shedevr tug'ilavermagan. To'g'ri. Ravshanjon Karimov yozmoqda, ajoyib va juda ham kuchli aktyorsiz. Sizdek talantli aktyorlar afsuski sanoqli ishlaringizga qomat tiribdi. Tushunarli. Orzu qilgan rolingizni ijro etdingizmi deb yana so'ramoqda Karimov. Yo'q. Orzu qilgan rollarimdan ijro etganman, o'sha Amir Temur bo'ladimi, Otabek bo'ladimi, Alisher Navoiy teatrida misol uchun yana bir nechtasini sanab o'tishim mumkin. Lekin yana hali orzu qilayotganlarim bor, o'sha Amir Temurni keyingi davri. Orzularning keti ko'rinmaydi deydi. Uni sizga aytsangiz keyingisi keladi, keyingisini gapirib yetganingizdan keyin undan keyingisi maroqli suhbat kechdi. Endi bizlar ijodda shunaqa kettasi tugasa keyingisi tug'ilaveradi. Lekin bitta shaxmatchilar haqida bir hujjatli film ko'rganimda Kasparov birinchi marta chempion bo'lganida, jahon chempioni bo'lganida bittasi kelib, "Men senga achinaman" degan ekanda, hayotingdagi eng baxtli kuni o'tdi. Birinchi marta chempion bo'lishi eng hali yuqori cho'qqiga chiqishdi endi. Keyin qolganda ushiydi. Lekin bizada ijodda bittasi tugasa keyingisi chiqaveradi. Tashrif uchun rahmat aytamiz sizga. Maroqli suhbat kechdi. Rahmat sizga. Azizlar, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingiz qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kaminani streamlari ayni paytda Facebook Live va bugungi suhbatdoshimiz Behzod Muhammad Karimov bo'ldi. Hamkorlarimizni eslatib o'taman, bu yaxshi kunlaringizni rejalashtirishingizdagi eng yaxshi mobil yordamchi Wedding Republic. Farzandlaringizga to'y qilmoqchi bo'lsangiz, juda sizga asqotadi. Mana Google Play va App Store orqali yuklab olish mumkin va telefon orqali yaxshi kuningiz uchun lozim bo'ladigan barcha narsa, restorandan tortib san'atkorgacha va o'shalarni ichidagi hamma narsa, kerak bo'lsa o'sha pardalargacha ham topasiz va reja tuzasiz. Xullas, to'y chiroyli o'tkazish uchun nafaqat to'lgan kunlarmi, hammasi uchun yordamchi Wedding Republic juda ham asqotyapti ko'pchilikka. Yoqiyotgan mobil dasturlardan biri. Demak, Costex bu, demak, sifatli va juda chidamli bo'lgan eshik va romlarni o'rnatishda eng sifatli xizmat. Costexdan sizga 30% chegirma. Agar xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol foydalanishingiz mumkin, hozir taqdim etamiz. Mana shu sizga Costexdan 30% chegirma uchun sertifikat yo'llab. Va xayrlashish fursati keldi. Biz yana uchrashmoqlik umidida siz bilan bugungi suhbatni yakunlaymiz. Musofirlarimizga, vatandoshlarimizga dilingizdagi aytar gaplaringiz. Men taklif qilganingiz uchun rahmat. Butun dunyodagi muxlislarimiz bilan shundoq o'tirib jonli bir muloqot qilish imkoniyatini yaratgan ekan, sizga rahmat.
Rahmat. Ba endi o'sha O'zbekistondagilarga ham o'sha musofirchilikda yurganlar, safarlarda yurganlarga ham hammaga hozir avvalambor sog'lik, salomatlik, hamma o'sha qatta yurish ish qilib, tinchlik, xotirjamlik bilan hamma o'sha oldilariga qo'yilgan maqsadlarga erishib yurishlarini xohlayman. Sog'lik, salomatlik hammaligini uyda fayzu baraka hech qachon arimasligini tilab qolaman. Sog' bo'ling. Yana uchrashib turaylik ko'proq. Siz narsalarni tashkil qilib turing. Rahmat sizga. Biz yana uchrashamiz.